madaniyatimizda shu suvni bemalol ishlatish singib ketgan yetti milliard kub suv defitsiti deyilyaptiku o'ttizinchi yilni o'zida ellik yuz yildan keyin iqlim qanaqa bo'ladi o'zi kechalari ham issiq bo'ladida o'tgan 10 yillikda o'zbek madaniyatining vizual kodi yo'qolib bordi dizaynerlar brendlar hamda ijodkorlar o'z ishlarida stoklardagi tayyor naqshlardan foydalanib kelishdi lekin afsuski bu an'anaviy o'zbek naqshlari emas ma'lumki o'zbek naqshlari haqidagi bilimlar avloddan avlodga o'tib kelgan va bugungi kunda ushbu bilimlarni vizual tilda saqlab kelayotganlar ham amaliy san'at ustalaridir o'zbekistondagi birinchi raqamli bank sanalgan tbc uzbekistan ushbu qimmatli naqshlarni bo'lajak avlodlarga yetkazish hamda mamlakat madaniy merosini saqlab qolish maqsadida mazkur naqshlarni raqamlashtirishga bel bog'ladi va professionallar jamoasini jalb etgan holda naqshlarning raqamli katalogini yaratdi ikki ming yigirma birinchi yilning bahorida loyiha ishtirokchilari o'zbekiston shaharlari bo'ylab uyushtirilgan ekspeditsya litseyga yo'l olishdi hamda milliy muzeylar madaniyat markazlari hamda ustaxonalarga tashrif buyurgan holda ko'plab naqshlarni raqamlashtirishga muvaffaq bo'lishdi ikki ming yigirma uchinchi yilning iyun oyida esa jamoa uchinchi ekspeditsiyani yakunladi bugungi kunda istagan foydalanuvchi tbc ornaments nuqta uz saytiga kirgan holda o'zbek milliy naqshlarining raqamli shaklidan foydalanishi mumkin ko'plab mahalliy kompaniyalar va brendlar ham ushbu naqshlardan foydalanishga ulgurishdi tbc ornaments loyihasi doirasida to'plangan naqshlar maktab darsliklariga kiritilibgina qolmay shahar festivallarining brend uchun ishlatildi loyiha haqida batafsil ma'lumotni video ostidan yoki video ostidagi havola orqali topishingiz mumkin shu boshida ilmiy mavzular yoshlarga qiziq bo'lmaydi deb qo'rqyotgandik lekin qarasak sekin sekin hamma tortish yig'ilib bir biriga repost qilib ayniqsa koinotga qiziqishyapti lekin Uh, odamlarga mana ilmiy kanal yoki ilm fan haqida kanal deganingizda ular birinchi bo'lib tushunadigan narsasi o'zi koinotda uh, koinot haqida kosmos haqida gapirishsa kerak deb o'ylashadi de. uh, yoki masalan meteorologiya uh, meterologiya geologiya ham masalan bu mavzularga kirishi mumkin ekanligi haqida ko'pchilik gapirmaydi ha tushuncha kam masalan juda yam kam odam ano, ximiklarni olib chiqinglar geologlarni olib chiqinglar biolog biologlarni olib chiqinglar ayniqsa inson o'sha şey, evolyutsiyasi bilan <laughs> yeah. shug'ullanadigan o'shanaqalarni olib chiqinglar deb kam odam so'raydida bo'ldi koinot haqida mavzu ochildimi koinot haqida bo'laveradi deb o'ylashadi hozir lekin mana meteorologiya bo'yicha sizga deyarli hech kim tavsiya ham bermaydi hmm. endi biologi, biologiya <laughs> ha biologiya darslikda bu yoki astronomiya ham bir darslik bu ko'pchilik biladigan de. meteorologiya degan sohani o'zi borligini bilish sal nimada bizda bizda ko'pchilikda yo'q yoki ximiya darslik bu bu bo'yicha demak qanaqadir yutuqlar ketayotganini ham biladida keyin doim talab qilaveradi o'sha давай давай o'qituvchisidan o'qituvchini o'zi ham sizdan nechta o'qituvchi bor himiya o'quvch metrologiya o'qituvchisi yo'q masalan o'sha maktabda qanaqa darslar berilgan bo'lsa ana ilm fan shundan iborat deb o'ylaydida ko'pchilik shunaqa shunaqa endi u tarmoq biz geografiyani ichidagi bo'linib ketilgan nimada <coughs> geografiya tarix qancha yillik oldin keyin ge geografiyani o'zi biologiya bila getilgen, kinse, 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 nama, Kilim, nosli, bilan nima deydi geologiyaga bo'linib ketgan keyin sekin sekin nima <coughs> metrologiya ajralib chiqqanda iqlimshunoslik agrometrologiya qishloq xo'jaligi bilan bog'liq masalalar hammasi ajralib sekin a o'zi mana maktabdan keyin litseydan keyin metrologiya bo'yicha o'rganish uchun qayerga borish kerak o'zbekistonda endi man hozir boshlandimi ha o'zi man o'zi nima deydi geograf bo'lganman geografiya olimpiadalarda qatnashganman mani ham hatto mani o'zimda ham o'sha maktabda o'qib yurgan paytimda gidrometeorologiya haqida tushuncha bo'lmagan umuman hatto o'n birinchi sinfgacha bo'lgan qanaqa umumiy kichkina o'qib o'tib ketasiz shunaqa soha borligi shu soha bo'yicha o'zbekistonda ishlar qilinayotganligi to'g'risida umuman bir tushuncha bo'lmagan geografiya olimpiadasida birinchi o'rin olingandan keyin sizga ro'yxat keladi Hmm. qaysi joyga topshirish qaysi oliy o'quv yurtiga va qaysi yo'nalishga mumkin mumkin endi ko'rsam hamma yo'q geografiya geografiya o'sha davlat universitetlarini geografiya fakulteti o'zim endi litseyda o'qiganim uchun tengdoshlarim oldida o'qituvchi bo'lish yoqmagan manga o'sha paytda demak geografiya bu o'qituvchi deb tushunganman o'sha paytda va ikkita ikkita yo'nalish kelib qolgan bittasi narxozi xalqaro turizm yo'nalishiga to'g'ridan to'g'ri grantga qabul qilish byudjetga va gidrometeorologiya fakulteti milliy universitet va o'sha paytda paytdaqoraqalpog'iston respublikasida ham bo'lgan bu hozir en endi kengayib ketdi namanganda ham ochildi samarqandda ham ochildi o'zimizda fakultet bo'lib ajralib chiqdi hozir endi hozir e'tibor kuchli o'sha hmm. paytda ikki ming oltinchi yilda shunaqa bo'lgan va tavakkal deb topshirganman o'zi o'sha gidrometeorologiya hmm. yo'nalishini tanlaganman ana yani shu asosida ketilgan shu yo'nalish boshqa bo'lgan orqasidan sekin sekin o'sha kirgandan keyin ham qanaqadir afsuslanishlar bo'lgan nimaga kirdim o'rtoqlar oldida endi bizni o'rtoqlarimiz hammasi iqtisodchi banker har xil diplomatiyaga kirgan isod internatda o'qiganimiz uchun hammasi juda judayam katta o'tirganda o'zim uyalardim gidrometro kim nima desa ertaga ob havo o'sha paytda ob havo и undan tashqari o'sha paytda ob havo sohasida ishlaydiganlar eng kam oylik olardi respublika bo'yicha judayam kam hatto mana ikki ming yigirmanchi yilgacha man o'zim viloyatda rahbar bo'lib Million, 2020 raqbari, yam, Ene, bir yarim million ikki ming yigirma rahbarga bir yarim million oylik bilan chiqib kelganmanda endi hozir e'tibor juda ham kuchayib ketdi ikki barobar ko'tarildi nimadi boshqa boshqa уже sohaga e'tibor ham ko'chada ham o'zi iqlm o'zgarish masalalari davlatlarni oldidagi bir asosiy xavf darajasidagi e'tibor min... berilishi kerak bo'lgan masala bo'lib turibdi butun dunyo prezidentlari ham yilda bir marta mana shu qilm o'zgarish masalalariga doir yig'ilishlarda yig'iladi ya'ni hmm. ko'p ko'plarda boshqa unaqangi yig'ilish yo'q butun dunyo prezidentlarini bitta joyga yig'adigan nima yo'q muammo yo'q demak demak e'tibor et endi kuchayib ketdi o'sha paytda shunaqangi bo'lgan keyin keyin ko'rganmiz o'qish davrida hmm, boshidaama bo'ldi man boshqa harbiy sohaga o'sha paytlarda harbiy sohani anaqasi oyliklari yaxshi bo'lgan boshqa bo'lgan o'zi qiziqib o'sha harbiy kafedraga boshqa bo'lganmiz keyin keyin ko'rdik o'rgandik mana shu soha biznikiligini mana shu sohani ichidan chiqib kelganimni keyin bironta o'zih ikki ming um, o'ninchi yil bitirgan bo'lsam magistrat o'n ikkinchi yil boshqa joyga chiib ketganim yo'q boshqa bo'lgani yo'q va asta sekin sohani ichida ham amaliy ham ilmiy ham o'sha aholini orasida o'rganishlar kuzatuvlar sotsialistik kuzatuvlar asosida hozir mana shu holatga keldim iqlim o'zgarishi deyilganda nima um, deydi de, bizda de, juda yam ko'p olimlar bo'lishini xohlardim hozir ham chunki hozir kerak hozir juda yam ko'p ilmiy qarashlar asosida har bitta tarmog'i iqlim o'zgarishiga xavf xatarlarni kamaytirish bo'yicha strategiyalar kerak o'zbekistonga hmm. bu qishloq xo'jaligi bo'ladimi suv xo'jaligi bo'ladimi ekologiya bo'ladimi meditsina bo'ladimi energetika bo'ladimi har bitta tarmoqda qilinishi kerak bo'lgan ishlar o'sha iqlim o'zgarishi chuqur o'zlashtirgan xavf xatarlarni biladigan hissiyoti kuchli kelgusida mana yani shu sohaga bo'ladigan xavf xatarlarni chuqur o'rgangan strateglar bo'lishi kerak o'zi kelgusida ma man o'ylayapman en di shunaqa o'ylayman har bitta tarmoqda hattoki katta katta korporatsiyalarda ham maslahatchilar bo'ladi u maslahatchilar asosida maslahatchilarni iqlim iqlimshunoslari deylik metrologlar asosida de, o'zini ishlarini rejalashtirishga hayotni o'zi taqozo qiladi shunga qarab ketilyapti aytib berundizku uh, iqlimga qarab uh, odamlar nima ish qilishi qanaqa ovqatlanishi uh, yoki qayerda nimani o'stirishi qayerda o'tirishi shu uh, iqlimga bog'liq ya'ni uh, haroratga bog'liq ob havoga bog'liq deb aytib berguvdingizku uh, padkastdan oldin o'zi havo bizda iqlim degani ko'p ko'pchilik yog'ingarchilik va havo harati degan tushunchani tushunadi bo'ldi все harorat va yomg'ir bizda ko'proq shunaqa mana shu ko'p narsani o'zgartiradi deyiladi lekin aslida o'zgartiruvchi u emas shudring nuqtasi degan harorat umuman metrologiyada shunaqa tushuncha bor shudring nuqtasi shudring nuqtasi tochka rs deydi ruschasiga tochka tочка aha shudring nuqtasi harorati bu butun metrologiyada asosiy ro'l o'ynaydigan bir parametr aslida ya'ni o'sha yomg'ir yog'dirishda ham ishtirok etadi u yomg'ir yog'dirishni asosiy sababi asosi mana shu haroratini o'zgarishi aylanadi va mana shu asosida o'sha inson o'zini tashqi muhitdan qanaqadir his qiladi bu hissiyot sharoiti deyiladi beiqlimiy hissiyot sharoitlari deyiladi beiqlimiy hissiyot sharoitlari o'sha bizda termogigrometrik koeffitsient bilan bog'lanyapi bizni olimlarimiz yaratishdi o'zi dunyoda ko'p beiqlimiy sharoit indeks deyiladi bu indekslar ko'p bir yuz oltmishga yaqin o'rganilgan olimlar tomonidan ko'p rivojlangan davlatlardaana shu indeks bo'yicha turizm sayyohlik sektorida ishlarni rejalashtirishadi endi bizda qo'llanish qo'llanilmasligini sabablari ko'p bizda eksperimentlar bo'lmagan yani ana shu beqilimiy sharoitlari bir xatolik tomoni joylarda eksperimentdan o'tgandan keyin o'zini oqlaydida shunig hmm. uchun biz o'zi termigerometrik koeffitsient oar ikki ming o'ninchi yilda ikkita olimimiz taklif etyapti unda ham o'sha şu, shudring shunuqtai harorati harorat qatnashgan formulasi bor ana yani shu asosida biz beqilimiy sharoitda ishlab chiqdik ilmiy jamoa bilan ustozlar bilan va hozir innovatsiya vazirligidan yutdik va bu buni oltita sharoitga bo'lyapmiz o'zbekiston nimasida iqlimiy holatida sharoitida sovuq o'ta sovuq issiq o'ta issiq komfort va nispiy komfort ya'ni mana shu sharoit o'zbekistonda yil davomida kuzatiladi endi qish oylarida endi bu hissiyot sharoitlari xuddi mana shu bizni kiyimimizdan kelib chiqib biz ishlab chiqqanmiz uni keyinroq keyingi tadqiqot ishlarimizda boshqa kiyinish jovullar deyiladi o'zini kiyinish nimalari parametrlariga bog'lab turib bog'lamiz hozirgi holatda asosan bizga sayyohlar yozda ko'proq kelishini hisobga olib turib biz mana shu kiyimga ega insonga tashqaridagi beiqlimiy sharoitni ta'sirini baholayapmiz va bu yaqinda hozir o'zgidome platformasiga joylab o'zi aholi ochiq dostupli bo'ladi ko'rishadi ma'lumotni hudud qaysi hudud komfort hudud qaysi hudud diskomfort issiq sovuq o'ta sovuq o'ta issiq endi o'ta issiq va issiq diskomfort bu yoqmaydi hozirgi holatda mana shu holatda va biz mana shu yoqmasligi yoki sayyohlarni yoki endi xalqaro bo'ladimi yo mahalliy bo'ladimi hammasini jalb etish uchun komfort hududlarini kartasi ko'rinadi kartada va komfort hududlarida ovqatlanish ratsionlari belgilanyapti misol man oddiy misol qilib tushuntirishim mumkin toshkent e, viloyati misolida amirsoy dengiz saridan ikki kilometr juda yaxshi borsangiz o'zingizni yaxshi his qilasiz hmm. fiziologiya tomondan inson tanasi nimasi tomonidan ham hattoki uyqu üyku, uyqular üyku, yaxshi bo'lib ketadi buni sababi biiqlimiy e, sharoit o'sha yerda boshqacharoq komfort muhit ko'proq bo'ladi yozda e, toshkent shahrida hattoki mana kechagi issiqliklarda kechqurun yarim tunda ham diskomfort issiq iqlimiy sharoit kuzatildi bu bu nimada ko'rinadi mana misol uchun sigir misolida amirsoyda o'n litr sut beryapti mana shu yoz kunlarida va ovqatlanish ratsioni ham qanaqadir yem xashakglari bor va ana shu yem xashakglar <laughs> bilan birgalikda siz toshkent shahriga olib keldingiz o'sha sigirni ikki litr <laughs> sutga tushib qoladi berishga tushib qoladi buni sababi nima deganda o'sha beiqlimiy sharoit bo'ladi va bizda afsuski mana shu chorva sohasida <laughs> ham oxirgi besh yillik olti yillik ishlarimiz bo'ldiku daniyadan gollandiyadan mollarni olib keldik o'zini oqlamadi amaliyotda oqlamadi haqiqatdan nimaga oqlamagan degan savolga mana shu biiqlimiy sharoitda biz inobatga olmadik o'zi bizda afsuski nima deb aytaman bu narsani noto'g'ri podxod bor bizda qaysidir davlatni innovatsiyasini joriy qilish uchun bizda harorat bilan yoani boshida aytdimku yog'ingarchilikka misol keltirishadi xolos uni tushdiring nuqtasi harorati mana shunaqa indeks ma'lumotlar asosida uh, ilmiy yondashuvlar asosida qanaqadir uh, innovatsiyani tortib kelish yo'q bizda hmm. ana shuni hisobiga qishloq xo'jaligida ham muammolarimiz yetarli bo'lyapti bizda endi chorvaku daniya gollandiya mollar va ana shu daniya gollandiyadagi mana shu shuning nuqtasi beiqlimiyharrati bilan bog'liq mavsumiy o'zgarishlarni agar o'rganadigan bo'lsangiz qaysidir indeks asosida va mana shu indeksli hududlarimiz bor bizda daniyada yoki gollandiyada kuzatilgan endi qaysidir hududlarimizda bo'ladi tog' etaklarida ham misol uchun qaysidir joylarida borda komfort ana shu joyni lokatsiyasini siz o'sha ilmiy tadqiqot institutlari bilan hamkorlikda ishlab turib topsangiz lokatsiya hududini va ana shu joyda siz o'sha innovatsiyani qo'llasangiz albatta siz effektni ko'rasiz juda yaxshi effekt chiqadi biza mana ob havoni berot bizanikia ob havoni berishayotganda shu tushudiring nuqtasini ham ko'rsatib ketishadimi yo'q ob havo prognozlarida faqat havo harorati yog'ingarchilik ob havo hodisalari shamol tezligi mana shu ma'lumotlar beriladi xolos shu n nuqtasii butun dunyo jahon metrologik standartlari bor o'shalarda shu nuqtasi berilib o'tishi ko'rsatilmagan endi shu nuqtasi bu ilmiy ishlar bilan bog'liq boshqa boshqa ilmiy mahsulotlar bo'lganligi uchun u ma'lumotlarni berib borish yo'q lekin olamiz albatta hozir hozir bizna o'zgidmeta hozir aytdimku demak man o'zim ham o'sha amaliyotga qo'llash uchun uzgidrometni o'zini platformasi mavjud hozirda test ko'rinishida ishlayapti biz hududlarga yuzga yaqin hududlarga stansiyalar o'rnatdik avto har o'n minutda u berib boryapti unda shu nuqta harorati ham bor havo harorati ham bor biz formulamizni kirityapmiz ichiga ichiga şey kirgandan keyin u karta ko'rinishida chiqadi ana shu kartani o'zi misol har uch soatda yangilanadigan bo'lsa chiqib turadi ya'ni, tura yani. demak bor imkoniyat bor faqat ob uh havo -huh. prognozlarida shudrin nuqtasi harorati manaqa bo'ladi manaqa bo'ladi degan e, ko'rsatmada berilmaydi uh -huh. tizimda uh -huh. uh -huh. demak man to'g'ri tushunaman agar shu uh, shudring nuqtasini odamlarga tushunarli qilib tushunarli ko'rsatkich sifatida beradigan bo'lsak ular masalan xaritada uh, xaritani qaysi zonasida masalan iqlim hozir komfort va uh, u yerda masalan yo'q yo'q mana hozir man aytayotgan nima o'zi tayyor produkt chiqadi mm -hmm. o'sha shudring nuqtasi harorati havo haroratidi uni formulasi bor i termogerometrik koeffitsient formuladan kelib chiqadi huunga yeah. kerak emas shding nqtasiarrat umuman shudring nuqtasi harorati faqatgina uh, aholini o'ziga kerak emas o'zi bunday o'ylab ko'rsangiz ya'ni unga produkt kerak mahsulot kerak tayyor shu mm -hmm. dunyo mm -hmm. zidagi ma'lumotdan kelib chiqqan unga tushunarliroq vizualizatsiyaga ega bo'lgan u tushunish kerak o'sha qizil ko'k yashil mm -hmm. mm -hmm. qoq o'sha rangga qarab turib ishini rejalashtirish kerak shu dunyo haroratni undan tashqari mana hozir sun'iy yomg'ir yog'dirish işte, degan yani, gap e, aylanyaptiku qilim o'zgarishi mana shu hozir bizni bizni mintaqa qurg'oqchilda mm -hmm. bizni mintaqa uchun mana shu so'z yechim sifatida qaralyapti yo sun'iy yom'ir yog'irish ndi sun'iy yomg'ir yog'dirish dgandi ko'pchilik ham bo'ldi yomg'ir yog'ib sel suv toshqinlari keltirib chiqaradigan darajada o'ylashyapti aslida unaqa emas deganim o'sha ichida yurganim uchun sun'iy yomg'ir yog'dirish texnologiyalari ham yil davomida siz maksimalniy effektdi foydalansangiz ellik foiz qirq foizgacha siz yog'ingarchilik yillik misol uchun mana hozir yuz millimetr yomg'ir yog'ishi kerak qoraqalpog'istonda siz o'sha texnologiyalarni qo'llasangiz bir yuz ellik bir yuz oltmish millimetr yomg'irga erishasiz yomg'ir yog'ishi bu yaxshi endi maksimum maksimum bir yuz oltmish balkim ikki mm yani yuz millimetr bo'lishi xo mumkin endi o'zi hozirgi holatda o'zi shimolda qoraqalpog'iston xorazm hududlarida iqlim o'zgarishi ana yani shu havo oqimlarini muvozanatini buzib bizni prognozlarda siz ta'sir ko'rsatsangiz ham ko'rsatmasangiz ham qirq foizga ko'payish ikki ming o'ttizinchi yilni o'zida yomg'ir ko'payishini beryapti lekin bu foydasi foydasi kamroq deganim qoraqalpog'istonda toshkentda misol uchun to'rt yuz millimetr yog'a tog'da ming millimetr yog'sa o'zbekiston sharoitida qoraqalpog'istona yuz millimetr yomg'ir yog'adi mana siz toshkentdan to'rt barobar kam yomg'ir yog'adi qoraqalpog'iston o'sha o'rol bo'yida tog'dan o'n marta kam yog'adi siz agar ikki yuz ikki marta ko'paytirsangiz ham qanaqa effekt bo'ladi toshkentdan ikki ikki marta kam yomg'irni hosil qilasiz lekin hozirgi sharoitda iqlim isiyaptiku o'zgarish juda yuqoriku qishda qor yog'ish ehtimoli kamayib ketyapti hammasi suv su, ko'rinishida suyuq ko'rinishda yog'yapti ko'p holatda va undan tashqari maydalab yog'adigan yomg'irlarimiz yo'q bo'lib qoldi <laughs> <laughs> to'g'rimi qishloq xo'jaligi uchun maydalab yog'adigan yomg'ir ha endi hozir intensiv jala ko'rinishida ko'payib ketganda ya'ni u darajada yuqori foydasi yo'q yo'qkeyi bug'lanish kuchli hozir respublika hududlarida oldinlari may oyidagi o'sha işte, bug'lanish hozir mart oyiga bir oy ikki oy oldinga surilgan shuni hisobiga bizda qurg'oqchilik xavfi kuchli bo'lyapti sezyapmiz o'sha narsani bahorda mana bu yil bahorda yoqqani yo'q ana shu kecha chang bo'ron bo'lgan hududlarni hammasini ko'rsangiz ko'tarsangiz bahorda yomg'ir yog'magan hududlarda ko'tarildi ana shu yomg'ir yog'magan hududlarda namgarchlik qochgan tuproqdan o'simlik endi endicho'l bizda bir yilda ikkita toshkent shahri cho'llashyapti maydoni bilan teng hudud cho'llashib boryaptida endi shamollarda bu cho'l chang bo'ronlarni keltirib chiqaraveradi endi chang bo'ronlarni kamaytirish bo'yicha bizda juda judayam ko'p ilmiy ishlar qilingan uni afsuski amaliyotga joriy qilish masalalari yo'q bo'lmayapti oddiy misol biopolimerlar yoki biotexnologiyalar yordamida nafaqat u yerni namgarchiligini oshirish hattoki o'sha joyga siz samolyotlar yordamida an past uchuvchi samolyotlar borku kokuruzniy kkuruznik ana yani shular yordamida zizak ko'rinishida bahor mavsumida gidrometrolog bilan hamkorlikda hozir gidrometeorologiya imkoniyatlari besh sutka olti sutkadan keyin hattoki sakkiz sutkagacha bo'lgan vaqtdan ya'ni sakkiz kundan keyinga ham qancha o'sha hududda qancha y yog'ingarchilik yog'ishini beradi metrologiyadagi iqlim modellari sun'iy intellekt birinchi suniy intellekt imkoniyatlaridan meterologiya foydalangan o'sha biz ko'radigan nima ham suniy intellekt produkt nimasi hisoblanadi ya'ni o'sha super kompyuterni ichidagi bir sekundni o'zida mana bizda ham hozir super kompyuter bor qirq tira deydi uni endi ishlash operatsiya nimasi bir sekundda milliarddan ko'p nimani nimanim bajaradi amalni bajaradi milliarddan ko'p endi petaflopslar bor yevropalarda boshqa joylarda rossiyada ham yani bor misol ularda u trilliondan ko'p bir, bir sekundda trilliondan ko'p amalni bajarib turib eng yaxshi analigini olib turib endi bu hammasi raqam ko'rinishida ketyaptida raqam matematik modellashtirish ko'rinishda keyin bizni qo'limizga beradi bizni qo'limizda как buдто o'sha şey, mobil ilovasida burutlarni animatsiyasi bundan keyingisini hmm. ko'rsatib beradid hmm. ana shularni agar imkoniyatlardan foydalanib biopolimerlar gidrog sug'ormasdan dehqonchilik yaratish hammasini qo'llanadigan bo'lsa bizda imkoniyat bor ya'ni biz qirg'oqchilik mana yani sun'iy intellekt ham ko'rsatyaptiku bizda ellik yildan keyin juda dahshatli manzara cho'lda qolib ketgan odamnir tasvirini berdiku ya'ni ana shu holatlardan sal muvonzanatlashgan nimaga erishamiz agar o'sha şey ilmiy potensiyallarimizni ilmiy mahsulotlarimizni amaliyotga joriy qila olsak balansda ushlab tura olamiz ha o'sha şey biologn o'zi polimer pa, pa, deganim o'sha şey xitoyda baxtiyor baxtiyor abdug'afurov biolog nimada ham bl blok sferasida ham yaxshi yuradi yuritadi o'zi ham o'zini ilmiy maqolalar skopsda chiqqan polimerlar yordamida e, bahor oylarida zigzak ko'rinishida siz ham urug'ni sepasiz cho'l hmm. o'simlikini cho'l o'simlik urug'larini ham o'sha o'zini moddasi bor sepganizda yomg'irni o'sha yoqqan yomg'irni uch oy to'rt oyga namgarchlikni ushlab beradi ham nima o'simlikka siz ekkan bo'lasiz cho'l hududlariga o'zi hozir qurg'oqchilikni kamaytirish uchun chang bo'ron xavfini kamaytirish uchun biz cho'llarda cho'l çöl o'simliklarini ekishimiz kerak ha yaqinda man ham gazeta uzda sтатья o'qib qolgandim pista pista mm -hmm. va bodom no, doimiy daraxt deb aytilar ekan uni chunki boshida haligi yetti o'n yil o'sha pistani bermas ekan ya'ni donni bermas ekan <coughs> berishni boshlagandan keyin ya'ni agarda o'sha yetti o'n yil ichida agar parvarishlab qo'ysangiz keyin o'zi hech qanaqa parvarishlarni parvarishlashni talab qilmasdan suvni talab qilmasdan o'zi suvni tagidan suvni chaqirib olishni boshlaydi ekan ya'ni hozirgi paytda grantlar ajratilayotgan ekan masalan o'sha pistani fermerlar ko'proq ekishi uchun o'zbekistonda aynan cho'lli regionlarda bir necha million gektarlarga hozir fermerlarga birinchidan ko'rsatib berishibdi pista juda yam yaxshi nima pul olib kelishini va masalan parvarishlashni talab qilmasligini har xil anavi woter boks deyilar ekan suvni ichiga o'rnatib qo'yasizda boksn ichiga bug'lanib ketmaydi o'shann uchun i kichkina o'sha rastokki ko'chatini kattalashtirib turadi pistani yetti o'n yil ichida hech nima bermaydi faqat xarajat lekin shu vaqt o'tishi bilan hech qanaqa parvarish so'ramas ekanda va yerni tagidan ildizlari bilan o'zi nasos sifatida suvni tortib olib chaqirtirib suvni qaytarishni boshlar ekan yerga boya chinor uh, uh, haqida ham shunaqa hmm. deb aytib berdilar farg'onada chinor juda ham ko'p bo'lgan va o'sha paytda uh, misol uchun qanaqadir gazon eksangiz uch sutka to'rt sutkada endi qil sal boshqacharoq bo'lgan hozir isib ketib de deydi bug'lanish kuchli hozir uch to'rt sutkada siz sug'rgansiza o'sha paytlari chinor bo'lgan chinor filtr vazifasini bajaradi bir sutkada katta chinor yarim tonna yo bir tonnagacha suva aylantiradi hmm. ya'ni yer o suvni chaqirib turadi o'zi yer osti suvlarini chaqirib turadi yer osti suvlarini chaqirish yerni namligini ko'proq bo'lishini ta'minlaydi yerni namligi qanchalik ko'p bo'lsa siz ekkan gazonlaringiz siz ekkan o'sha yashillashtirishlaringiz o'zi yerni tagida ham tabiiy ravishda işte, namgashlik yaxshi bo'lib turadida ya'ni yashilliklik yani juda ko'p buni nimasi yani pista haqida xandom pista haqida gapiryapsiz o'zi eron dunyoda eng ko'p eksport eron qiladi va eronni iqlimi bizga kirib kelayotganidan bizda xandon pistalarni ekish potensiali eronni iqlimi turkmanistonni iqlimi bizga kirib kelayotganidan bir darakchi o'zi ya'ni o'sha eron va turkmanistondagi hududlardagi o'simliklarni olib kelib ekish bundan buyog'iga o'zini oqlayveradi va o'simlikshunosliklarsho o'simlikshunoslar bu bo'yicha juda judayam ko'p ilmiy ishlanmalarni qilgan dissertatsiya ishlari bo'lgan qurg'oqchilikka cho'llashishga mos bo'lgan nimalarni o'sha daraxtlarni yashiliiini tashkil etish bo'yicha ilmiy ishlanma ularni amaliyotga yana yana qaytaramiz yana amaliyotga joriy qilinadigan bo'lsa hokimlarimizga o'sha qo'llanmalar kirib boradigan bo'lsa yashillikni tashkil etayotgan oxirgi qaror chiqaruvchilarni qo'lida bo'lsa o'sha endi hozir <laughs> uni sug'orish <laughs> masalasi bizda turibdida muammo hozir <laughs> siz bizda yashillikni tashkil mana toshkent shahrida nimaga oldinlari ko'p daraxt bo'lgan yer osti suvlari yaqin bo'lganda hmm. endi mana hozir biz asta sekin daraxtlarni qirqdik yo'qotdik yo'qotdik qurg'oqchilik ko'payib ketdi toshkentni o'zida ham ya'ni endi endi daraxt bo'lmaganligi tufayli biz oldingi nisbatan uch kunda sug'orilishi kerak bo'lgan nimani o'simlikka biz bir kunda sug'orishga majbur bo'lyapmizda ya'ni suvi ko'proq talab qilyaptida yana hmm. hmm. mana shunaqangi uni endi siz sug'ormasangiz yana u yo'q bo'ladi qanchalik yo'q bo'lsa yani o'zi cho'lashishda bitta shamol kelsa chang to'zon chang ko'tariladi o'zi buni keltirib bizda bizda ko'pchilik o'ylashadi faqatgina daraxt emasda yashil li tashkil etish sun'iy gazon emas endi tabiiy gazonlarni ekish bu faqat foyda beradi va u kislorod bilan bog'liq masala bizda qishda yozda doim hozir qiynalyapmiz toshkentda yashaydigan aholi uyqusi yo'qolib qolgan yani. kislorod yetishmaydi miyaga yetib borishi uyquni yaxshi bermaydi organizm bahor kuz oylarida yaxshi как yoz qishga nisbatan yaxshiroq dam olasizda u yoz bilan qishda uyqu yo'qolib <laughs> qolgan uyquni yo'qolib <laughs> qolishi bu iqtisodiyotga <laughs> iqtisodiyotni rivojlanishi uchun xavfli hisoblanadi chunki foydali ish foydalaish koeffitiyenti foydali ish koeffitsiyenti siz bugun man yuz foiz mana shu ishni qilaman desangiz o'n foiz yigirma foiz qilib kelaverasiz chunki qanaqadir o'zigizni tortmaydi shu ish yana bitta maqolada o'qib qolgandim hozir toshkentda ya'ni o'zbekistonda suvni iste'mol qilish bizani zapaslarimizga qaraganda ya'ni suv va zapas nima deyiladi zais zaxiramizga qaraganda bir yuz oltmish to'qqiz foiz ekan bir yuz oltmish to'qiz oiz oddiy misol qilib tushuntiray sizga toshkentlik bir kunlik bitta poytaxtlik besh yuz yarim tonna suv ishlatadi londonda bu yuz bir yuz ellik germaniyada bir yuz oltmish kilogram twitterda ham kimdir yozib qolgandi uch barobar <laughs> uch barobar ko'p ishlatyapmizda o'zi bizda suv yetishmovchiligi real xavf bor aytilib yotibdi bu ko'ryapmiz bu yil yani juda ham qattiq sezildi ayniqsa bahor oylarida yomg'ir yog'masligi an shu tog' etaklaridagi posyolkalarda ham qurg'oqchilikka aprelni o'zidan уже qurg'oqchilikka nimalar ariqlarda suv qochib qolgan yo'q suv hamma joyda u qurg'oqchilik nima deydi qurg'oqhilik belgilari ko'rindi qurg'oqchilik belgilari ko'ringandan keyin biz mana yaqinda hech markazda bo'lmayotgundida chang oxirgi paytda chang markaz deganim respublikani markaziy qismlari jizzax mirzacho'l hududlari o'zlashtirilganku bu hududlar ham sekin o'zlashtirishi hisobiga suv chiqmasdan qolishi suv chiqmasdan qolishi issiqlikning kuchli bo'lishi yog'ingarchilikning kamlik bo'lishi nomgarchlikni yo'qolishi hisobiga chang bo'ronlar ko'tarildi o'zimizda hosil bo'ldi ana shu chang bo'ronlarni hammasi va mana shu nimalarni yuzaga keltiryapti bizda suv bu madaniyatimiz hali e, nima deydi ortda bizda aytiladi biz suv iste'mol stakanni tishingni yuvgin bir stakan suv ochib qo'ymagin hatto kanal o'zi unitazlarimiz borku juda katta suv ketadi undan ham boshqa hammasi aytiladi u uchun man o'ylashimcha bu bitta yechim bor inson kapitaliga pul tikishimiz kerak hozirdan tikilishi kerak inson kapitaliga pul boshlang'ich ta'lim bo'ladimi xalq ta'limi bo'ladimi oliy ta'lim bo'ladimi sekin sekin o'n yilda yigirma yilda asta sekin mana shu inson kapitali ya'ni ma'mur ma'murchilik bilan birgalikda endi mana yani, ma'murchilik deganim ma'muriy boshqaruv davo qilgin qilmagin mana shu majburlab qanaqadir bu yechim o'zidan <laughs> o'zi yuzaga kelmaydi in hozir inson kapitaliga pul tikish o'zi biz o'n yil oldin massiviy tikilishi kerak edi agar hozir boshlansa besh o'n yillikda bu o'zini natijasini beradi inson kapitali shakllangani ulgursin deish qilib chunki uh, odamlar yetishi bo'yicha shu o'sha eski statiyada o'qib qolgandim taxminan ikki ming elliginchi yillarda suv bo'yicha hattoki poytaxtdan juda ham qiynalib qoladi deb o'qidim besh yetti uh, daraja eng dunyodagi megapolislar ichida ikki ming elliginchi yilga borib tehron bilan toshkent megapolislar eng issiq ya'ni hozirga nisbatan juda yam yuqori isib ketish nuqtasi bo'ladi bu modellar o'sha dunyo olimlarini umumiy kelishuvlari asosida chiqarilgan nima va mana shunaqangi xavf bor ya'ni issiqlik shahar orollari ichida issiqlik shahar orollari ichida eng issig'i tehron eron poytaxti bilan bizni toshkent bo'ladi besh yozlarimiz besh hozirga nisbatan besh yetti daraja hozir ikki uch daraja bo'ladi besh yetti daraja isib ketadi endi anavi aytayotganingiz inson kapital deyapsizku usiz ham ikkinchi yo'li ham bor ya'ni siz qachon xavfni o'sha devorga uriladi peshonangizni urasiz devorga va o'ziz o'tasiz u yo'li ham bor o'ziz o'tasiz ana shu narsaga o'ziz o'tasiz u ikkinchi yo'li endi u e, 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 oqibatlar bilan yuzaga keladigan siz e, oqibatlarni xavfini kamaytirishga bo'lgan nimangiz minimumga tushib qolgan moment bo'ladida inson kapitali bu siz o'sha oqibatni siz oldini olgan bo'lasiz <laughs> ya'ni deganim o'sha xavfga kelganingizdan keyin yo unga qarshi kurashasiz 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 ko'proq kurashasiz man siz o'sha ikkinchi peshonamiz urilgandan keyin kurash boshlashi kurashib siz rezultatga erishmaysiz chunki kech qolgan bo'lasiz va siz ko'chasiz shunaqa iqlim muhojirlari hozir xavfi eng eng ijtimoiy muammolarni keltirib chiqaradigan davlat uchun hukumat uchun mm -hmm. iqlim muhojirlari bo'ladi mm -hmm. hamma shaharga yopishadi shaharda nisbatan barqarorroq misol uchun cho'l hududlaridagi insonlarga nisbatan o'sha yerda kommunikatsiyalar bor suv bor bosqa yani yetarliroq keyin shaharda o'zi ijtimoiy muammolar yuzaga bomishlar deymizmi mm -hmm. ko'chalarda nima qilinadigan ko'payib ketadi mm -hmm. undan tashqari tog' oldi hududlariga ko'chib ketish o'zi bor o'sha narsa mm hozir -hmm. mana shu tempda davom etsa qurg'oqchilik asta sekin cho'l hududlarida tekislik hududlaridagi aholi yashash punktlari tog' etaklariga qarab siljiy boshlaydi unda ham muammo ijtimoiy chunki tog'liklarda bizda asosiy mentaliteti o'zini madaniyati bor o'zini urf odati qarindosh urug'chiliklari bor unga boshqa nimalari kelib kirib kelishida ham muammolar yuzaga keladi lekin shu qurg'oqchilikdan o'zimizni asrab qolishimizda ham bitta muammo borda odamlarni o'zi ham masalan elementar narsalarni hozir tushunishmaydi odamlar hali ham o'sha yigirma yil oldingi davrda yashashyaptida o'ylashyaptiki ko'pchilik o'ylaydi daraxtlar <laughs> o'simliklar ya'ni asosan shu chang bo'lmasligi uchun ekiladi masalan ular suvni qaytarib olib kelishini tushunishmaydi ko'pchilik suv osti suvlari nimaligini ham ko'pchilik bilmaydi va bu ekosistema sifatida ishlashini ham tushunishmaydi ko'plar bu bir ya'ni o'simliklar ekmasak faqat chang bo'lib turadi mayli uni qanday nimadir qilib e, yashab ketaveramiz deb o'ylashadi ya'ni e, suv ham ketib qolishini ham o'ylashmaydi bu bir ikkinchisi madaniyatimizda shu suvni bemalol ishlatish singib ketgan masalan suv sepish ko'chada yoki masalan ko'chalarimizda fantanlar o'rnatilganku um, o'rikni guli bilsangiz faol ha uni greta tyuberg deb nima nimaan nimadan greta tyunberg deyman greta tyunberg o'n uch yoshida iqlim o'zgarishi bo'yicha endi yevropa inson kapitaliga yana qaytamiz ko'proq skandinaviya yarolar juda ham finlandiya bush norvegiya shvetsariya shvetsiyalar juda judayam katta inson kapitaliga pul tikkan bu aniq biz juda judayam ko'p inson kapital bilan bog'liq hatto finlandiya tajribasidan foydalanmoqchimiz oxirgi bizni nuqtaimiz shuni bo'lib turibdi hozir demoqchi bo'lganim inson kapitaliga ular shunaqangi tikkanki o'n uch yashar finland o'sha shved qizi gret tyunberg ko'chaga uch yuz mingga yaqin insonni yig'qan namoyish o'tkazishgan nimaga namoyish o'tishgan blar ular sezgan ya'ni iqlim o'zgarishi atmosferaga chiqarayotgan o'sha vibraslar tashlamalari hammasi kelgusida ularni yashashini hozirga nisbatan og'irroq bo'lishini bilishganda namoyish qilishyaptida avlodlari uchun hatto o'zi uchun o'n uch yashar ular shunaqa fikrga borishi borib bo'ldi ya'ni yig'ilishni ma'nosi o'n uch yashar qizg aytyapti bizni nimamizni kelajagimizni o'g'irlayapti deyapti rivojlangan davlatlarni qilayotgan siyosati atmosferaga chiqarilayotgan vibrslar bizni kelajagimizni hayotimizni o'g'irlash bilan teng deb turib o'zi uni namoyishlarini hamma endi bu ham mana shu piket uyushtirilishi bir kishilik piket urilishi man birinchi greta tyunberi ko'rdim demoqchimanda birinchi eka chunki bunga uchun ham jasorat jas bu uchun ham ha, ha, bir ha, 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 nima deydi dide... odamlarga ko'rsatmoqchiki ko'rsatgan harakat qilmoqchiki shu uh, bemalol mana bir yuz oltmish to'qqiz foizli sarf bo'lgan paytda ham bemalol suvni ishlatib tashlayapmiz mana hozirgi asosiy mavzusi uh, ko'chalarda masalan sha fontanlar mana bunaqa yorilib yotibdi suvlar sachrab yotibdi suvni bemalol ishlatib tashlayapmizda shu uh, šu, shu narsani ko'rsatgan harakat qilyapti i shundan savol kelib chiqyapti biza o'zimizni iqlimni o'zgarishiga qandaydir ta'sir ko'rsata olamizmi yoki odamlarni o'zi yoki bu yerda qandaydir miqyos kattaroq nima deydi xatti harakatlar kerak bo'ladimi ya'ni hukumat tarafidan nima deb o'ylaysiz ya'ni odamlarni o'zi o'zini tiyib olib qandaydir ularni o'zini o'rgatsak bo'ladimi shu ikki uch yilda yoki agarda aytganingizdek peshonamiz devorga tegib agar shuni ko'rmasak foydasi yo'qmi endi nima deydi iqlim o'zgarishi boshida aytdikku hukumatlar oldida dolzarb masala uni keyingi rejalarida baribir iqlim o'zgarishi bilan hisoblashish turibdi hammasi hamma sohada turibdi bu hisoblashish va hisoblashish deganim o'z hukumatni o'zi ham hozir suv tanqisligiga bo'lgan nimani kamaytirishiga o'tilishi kerak chunki baribir inson kapitaliga inson kapitali bir yilda yoki besh yilda o'n yilda o'zini mevasini bermaydi yigirma yilda berishi mumkin va biz hali to'g'risi man o'ylashim darajada kirilayotgani yo'q bu masalaga demak o'sha e, suv tanqisligini muammosini man markaziy osiyoda iqlim o'zgarishini markazga qo'yadigan bo'lsam markaziy osiyodan qozog'istonni chiqarib yuboraylik endi qirg'iziston tojikiston afg'oniston turkmaniston o'zbekiston bo'lsa o'rtada kalsi qo'yadigan bo'lsam bu kelishib ishlash natijasida biz suv tanqisligini ham kamaytiramiz e, boshqa boshqa muammolarni ham kamayt iqlim o'zgarishiga bo'lgan xavflarni ham kamaytirgan bo'lamiz nima bo'ladi bu yerda kalsu deb o'zbekistonda energiya turibdi turkmaniston tabiiy gaz turibdi afg'onistonda yo'l turibdi de, yo'l degani o'sha quruqlik de yo'li chunki hind okeaniga mana shu davlatlarni eng yaqin yo'li shu yerdan pokistonga chiqish va pokiston oxirgi paytda eksport salohiyati hozir oqat asosiy bo'lib turibdi mana shu markaziy osiyo mamlakatlariga nima qirg'iziston tog' respublikalari bunda suv turibdi mm -hmm. hammasi almashlab kelishuvlar bor o'zi buni ne, bir nechta usullari bor mana shu kelishuvlar doimiy zanjirlar to'g'ri ishlanadigan bo'lsa xavf kamayadi shunaqa xavf o'sha modellarda ko'rinayotgan raqamlar kamayadi ya'ni bizda yetti milliard kub suv defitsiti deyilyaptiku o'ttizinchi yilni o'zida o'zi biz bir yilda ellik milliard kub suv ichamiz shu <laughs> trans chegaraviy daryolardan o'zimizda hosil bo'lgan daryolardan ellik milliardga ellik milliard kublik ehtiyojimiz hozir bor yigirma yil oldin ham ellik milliard bo'lgan undan oldin ham oltmish yetmish bo'lgan o'zgarmayapti suv o'zgarmayapti ya'ni kelgusi yilda yetti milliard nima mi? aholi ko'payib ketyapti iqtisodiyot rivolanyapti suvga bo'lgan talab yuqori bo'lishini hisobiga modellar chiqaryapti ana bu kaltsoni agar biz joriy qila oladigan bo'lsak hukumatlar endi yilda juda judayam ko'p ko'rishadiku mana shu beshtalik ko'rishganda o'sha vazirlar prezidentlari oldiga qanaqadir ratifikatsiya bitimlar doimiy har yarim yillikda bir yillikda qilinadigan bo'lsa yechim bor <laughs> suv tanqislikka bo'lgan xavfni kamaytirish imkoniyatlari bor <laughs> e, bu bosqichma bosqich bu, bu ketilaveradi inson kapitaliga pul tikish o'z öz o'zidan suvni hozir biz to'rt yuz litr ishlatmaymizda kelgusida o'zi ong o'zi o'sha buyuk britaniya bir yuz ellik litr ishlatyaptimi sutkasiga endi londonda deylik ha, biz ham o'shanga boramiz chunki kapital inson biz tushunamizda xuddi o'rik guli hamma o'rikguliga o'xshash fikrlashni boshlaydi tushundigizmi xuddi shved shu greta gretyumberg aytayotgan o'n uch yashar qiz boshlaydi hozir shunaqangi mana kitob ko'p o'qigan mana kecha kuni twitterda bitta akkaunt gapiryapti man o'zim haman qildim uladim o'zimga aytyaptiki man buxoro buxorolik man mana shu yerda o'zbekistonda mana ekologik omillar iqlim o'zgarishi tufayli farzandli bo'lishni xohlamayapman deyaptida <laughs> man man o'zimdan shunaqangi farzand qolib ketishini chunki man o'zim ko'rib turibman kelgusida ekologik xavfni man o'zim mana shu yerda turmush qurib ko'payishni xohlamayapman u endi bu iqlim muhojirlarini keltirib chiqarayotgan asosiy belgilaridan biri ertaga muhojirga aylanish ehtimoli yuz foiz uni juda judayam yuqori ya'ni mana shunaqangi fikrlashlar sekin paydo bo'laveradida ko'pchilikda unga qarshi baribir endi kurashish kerak kurash aytib o'tganimdek chang to'zonni nima keltirib chiqaradi yashillilikning yo'qligi endi yashillik shunaqangi yechim bor o'sha biolog baxtiyor abdug'afurov ham aytyapti yechim bor deyapti qurg'oqchilikni kamaytiradigan cho'llashishni kamaytirish uchun yechimlar ilmiy potensiallarimiz bor deyapti va mana shularni agar qilinadigan bo'lsa iqlim o'zgarishi iqlim e, o'zgarishi xavflarini kamaytiramiz keyin iqlim o'zgarishi deganda de ko'pchilik vahimaga tushaveradi bu bir kunda yoki bir yilda o'zini qanaqadir aks ta'sirini ko'rsatmaydi mana hozir biz iqlim o'zgarishini startviy bosqichida turibmiz yashayapmizku ya'ni hozir mana shu haroratlari ko'tarilib ketishi oltmishinchi saksoninchi yillarda bo'lganku sovuq davrda bo'lganda ko'pchilik qirilib ketardi to'satdan issiq bo'lganda chunki biz asta sekin bizni tanamiz moslashib boraveradi hmm. ana shu ikki ming elliginchi yilda ham biz moslashamiz demak global isish agarda shu rivojlanaversa global isish paytida ham baribir bemalol ham moslashib ham yoki u baribir katastrofa ketadi bo'ladi yo'qotishlar bo'ladi rivojlanishga iqtisodiyotga ta'sirlar doimiy qanaqadir kollapslar bo'lib turadi mana energetik kollaps bo'lib turdi baribir rivojlanishga bu cheklaydiku iqtisodiyotda rivojlanish uchun lekin yashash qolinadi misol baribir siz o'zingizni iqlim muhojirlari bo'lsangiz ham o'zbekistondan chetga chiqib ketishdan ko'ra o'zbekistonda siz o'zbeksizku baribir o'zbekistonni qaysidir hududlarida yurasiz ketiladi zanjir aylanadi hatto toshkent shahrida ham o'sha yerda yuriladi u sekin sekin o'zi qaysidir kichik kichik tarmoqlar siz aytayotganingizdek peshonamiz devorga urilgandan keyin qilyapmizku biznes o'shanga qarab turib kimlardir misol uchun iqlim tashqaridagi muhitga qarab turib qanaqadir mikroklimatni yaratgan biznesmenlar o'zini biznesi zo'r yurishadida o'shanga qarab ketiladi hozir boshlanyaptiku xuddi shunga o'xshash baribir yashash moslashish boshlanadi faqatgina rivojlanish bilan bog'liq masalalar borku misol biz oldimizga qo'ygan qadamimiz qanaqa o'zi o'ttizinchi yilda dunyoda nechtalikka kirishimiz kerak ana shundan pastroqqa tushib qolamizda hmm. ana shu pas pastroqda pa yuraveramiz xo'p qilib aytganda hmm. shuning uchun doimiy iqlim o'zgarishi bilan bog'liq bu kapitalga inson kapitaliga boshqasiga boshqasiga hammasiga pul tikiladigan bo'lsa bu xavflarni maksimal kamaytiramiz va e, mintaqada namuna namuna bo'lishi ham katta bu namuna bo'lish degani misol uchun mintaqada siz namuna bo'lsangiz o'sha o'zingizni texnologiyalaringizni qo'shnilar foydalanishiga bu yana rivojlanishni beradi mana mana shu mavzuda aytgancha biz yaqinda fariz bilan g'arbiy orolga borib keluvdik e, man fariz e, va merziyor operatorimiz shu e, suvgacha bordik ko'pchiligi e, syomka qilib keldik dronni ko'pchiligi g'arbiy orol qanaqa ko'rinishini ko'rsatganimizda odamlar uni kichkina qanaqadir kichkina basseyn deb o'ylashgan aslida uni hali ham juda yam katta ko'l ekanligini ko'rishgandan keyin hayron qolishdi ya'ni odamlar bizada hali ham shunaqa joy borligiga hayron qolishdi undan keyin biza советский muzeyga bordikda u yerda память о воде ya'ni suv haqida xotira degan высtavka uh, bo'layotgan ekan u yerda eski orol qanaqa ko'rinishini uh, tasviri bor ya'ni большая вода katta suv deb atalgan odam u joy ko'l shunchalik katta bo'lganki odamlar uni atrofida hayot hayot kechirgan va ha. dengiz de, bo'lganda bir o'zbekistonni dengizi bo'lganda oldin de, shu shu uh, payt biza rosa ta'sirlandik shundan keyin va savol paydo bo'ldi mana siz uh, mintaqa sifatida uh, namuna ko'rsatishimiz kerak deyapsiz biza o'zbekiston tarafdan orolni qaytarish uchun nimadir qila qilolamizmi uni o'zi qaytarish imkoniyati bormi yoki siz siz tarafizdan ya'ni siz meteorologik tarafdan qandaydir usullar bormi masalan orolni boshini tiriktirish uchun endi orol dengizi endi bu shunaqangi bir katta suv obyekti bo'lgan bepayon farg'ona vodiy viloyatlaridan umumiy maydoni shunaqa tasavvur qilaylik uchta viloyat borku andijon farg'ona namangandan katta maydonda faqatgina sayozroq bo'lgan chuqur mm -hmm. orol bo'lmagan shuni uchun sayoz bo'lgani uchun qurish suv bulanishi kuchli bo'lgan shimilish kuchli bo'lgan shuni hisobiga tezroq quridi demoqchi bo'lganim sovet davrida aytiladiku paxta bizni paxtamiz moskvaga mana shu orol suvi paxta bo'lib moskvaga ketdi mm -hmm. deyiladi haqiqatdan shunaqa o'sha paytda kuch berish hisobiga mirzacho'lni o'zlashtirdik nafaqat biz turkmaniston paxta ekishga kuch berdi janubiy e, qozog'iston viloyatlarida kuchli bo'ldi va sirdaryo bilan amudaryoni suvi kirib borishi kamayib ketdi orol dengizi quridi hozir ham qurishdi da, davom etyapti ya'ni boshqacha qilib aytadigan bo'lsak hozir biz agar paxta siyosatini qilmagan bo'lganimizda ham qurayotgan orol dengizini ko'rgan bo'laredik faqat hmm. sal kam misol o'ttiz yildan hozirgi holatda hmm. yigirma o'ttiz yildan keyingi ko'chardi faqat yigirma yil o'ttiz yildan ya'ni xavf mavjud bo'lardi demoqchi bo'lganimda endi nima deydi hozir de o'zi mana amudaryo besh olti yildan beri orolga suv quymayapti ko'pchilik o'ylaydi an sibir orol sibirdagi daryolarni siz olib kelsangiz a hmm. yoki mana u kaspiy dengizi orqali nasoslar yordamida ustyutga chiqariladi suv keyin orolga quyishadi yoki eski o'zani bor o'zini amudaryoni eski o'zani orqali yana suvni ko'tarib turib turkmaniston orqali buxoroni xorazmga kirishda joyga ulab turib yana kaspiy suvini to'ldirish töl, bilan nima o'zgaradi hmm. nechi milliard kub endi misol sizga tushuntiradigan ço, bo'lsam mana chorvoq suv ombori borku toshkent viloyat ana shundan bir o'ttizta qirqta обyемdagi suvni siz to'kishingiz kerakda o'shuni hmm. to'kkandan keyin ham siz sirdaryo bilan amudaryoni har yillik o'zigiz o'zizni sug'orish uchun sarflanadigan suvingizni orolni to'ldirish uchun sarflashingiz kerakda bu bundoq o'ylab ko'rsangiz bu fantastikada endi как o'zi bizda yetti milliard kub ikki ming o'ttizinchi yilda suv defititi yuzaga keladi amudaryo har yili suv to'ldirib qo'ygan taqdiringizda ham yetti milliard suvni to'kishi kerakda tushunyapsizmi ya'ni biz to'ldirib qo'yganimizdan tashqari sirdaryo bilan amudaryoni har yili bittasidan yetti milliard bittasidan uch milliard yo to'rt milliard ku'p suvni to'kib turishimiz kerak shunda barqaror orol dengizini biz ko'ramiz o'sha yerda keyin nima hosil bo'ladida hmm. ya'ni orol dengizini to'lib ketishi bu favqulodda endi ko'pchilik aytadi oldinlari ham to'lib yana qurib to'lib qurgan deyiladi en endi oldin boshqacha bo'lganda daryolari yetib borishi ham hozir biz o'zanni dabdilasini chiqardik daryo o'zanini hmm. suv omborini qurib tashladik irrigatsiya tizimini kengaytirib yubordik ham yoq kanal bo'lib chiqib ketib qoldi hoi hoi suv omborlarini to'sib qo'yganmiz energetik mana yani tojik tog'larida qirg'iz tog'larida borku suv omborlar yani hmm. yani ana shularni o'zi hozir hmm. och qanaqadir men man aytganim qanaqadir an pokistondagiga o'xshash bo'ldiku se suv to'shqin 'shunaqangi talofatli bo'lsa o'sha orol dengizi bir to'rt oy besh oy u endi ancha iqtisodiy muammolar yuzaga keladi unda o'lim bilan bog'liq holatlar ko'payib ketadi ana shunaqangi hodisa bo'lsa orol dengizi to'ladi demak orol dengizini to'ldirish hozirgi imkoniyat hozirgi bir o'n yillik yigirma yillik o'ttiz yillikda ham tabiiy ham antropogen tomondan o'zini oqlamaydi qiyin, qiyin masala shu uchun hozir orol dengizida de, saksovul ekish jarayonlari boshlandi saksovul ekish jarayonlari shunaqangiki orol dengiziga su, suv suvi o'zida ham tuz borda to'g'rimi misol bir litrda besh grammga yaqin tuz bor deyiladi tasavvur qiling ming ming yil davomida ana yani shu suv orol dengiziga borib quyilgan yedi milliardlab tonna tuz turibdi hozir milliardlab tonna tuz turibdi yani ana shu tuzni hozir ko'tarilib ketishi orol bo'yi atrofida muammoni ko'paytiradida endi ana shuni hisobiga biologlar judayam ko'p tuzni tortadigan o'simliklarni navlarigacha yaratgan hozir ilmiy ishlar qilingan orol dengizida qilinib yotilibdi de. ana shuni hisobiga hozir e, gidrogel degan usul bor sug'ormasdan dehqonchilik haqida gapiryapman yani, suv bermaysiz tabiiy holatda yomg'irni suvidan siz sug'orish bittasi mo'lchallash ikki yuz millimetrgacha bo'lgan mu'lchallash degani salafan usuli Hmm. yomg'ir yog'adi aprelda siz o'sha daraxtni tagiga salafanni shundoq ok. hmm. to'shaysizd ustiga tuproq besh santimetr tuproq qilib qo'ysangiz bo'ldi yozda turaveradi pastdagi namlik aylanib salafanga uriladi yana qaytib aylanib yuraveradi hmm. namlik namlik испарение bo'libtranspatsiya bo'lib ha bo'lib bug'lanib chiqib ketmaydi ya'ni yozdan siz ma suhorişi, man hozirgi sug'orishni mana ekyapmizku yashil makon umumiy loyihasida ham shu usulini sug'orish tizimi yo'q joylarda qilish kerak shu narsani qilib qo'yilsa bo'ldi o'sha mayda qilib qo'yasiz o'sha keyin oktyabrda yana ochib yuborasiz yana oktyabrda yig'ilib maygacha o'zi o'zinku sovuq -so davr hisoblanadi unga shart emas unga qanaqadir o'zi tabiiy holatda yer nam bo'ladi bog'lanish ham kuchli bo'lmaydi u davrda a keyin yana salfa qilib qo'ysangiz qilsa bo'ladi yoki gidrogel deydi shakarga o'xshash cho'l o'simliklarida o'sha şey, samolyot yordamida de, nima qilasiz o'zi shakar sekin tushgan yomg'irni namini tortib oladida o'ziga keyin mana yozda sekin o'zi berib uch tarqatib turaveradi sug'ormasdan yoki boshqacha usullar bor mana hozir tashqarida o'ttiz uch daraja e ya'ni shu qta harorati hozir minus besh darajada ikkitasini ikkiasini yigirmadaa ya'ni dercege, tessal, su haratini yigirma darajaga havo haratini siz yigirma darajaga tushuntirsangiz suv suvg to'yinib tuman paydo bo'ladi mana hozir toshkent shahri tuman paydo bo'ladi konditsionerlar shu ishni bajaradi hozir shu ishni bajaryapti konditsioner shuni hisobiga u tumanni paydo qilib suv bug'ini to'yintirib sizga o'sha yigirma gradusli havosini haydab beradi suvini keyin konditsionerdan suv tomadiku endi suv suv yaratish texnologiyalari konditsioner o'zi aslida kelgusi konditsionerlar mani o'ylashimcha shunaqa texnologiyalar bor kuniga uch yuz to'rt yuz litr suv su beradi hmm. biz aytdikku cho'llarda daraxtlar yash tashkil qilish o'zii nimani keltirib chiqaradigan savollarga biz xohlaymizmi xohlamaymizmi bizni mintaqa agar turizmga ko'proq e'tibor beradigan bo'lsa tog' turizmidan ko'ra ekstremal turizmdan ko'proq foyda oladi dubayga cho'lga qumga ha shu shunaqangi joylarimiz bor bizni shunaqa potensiyallarimiz bor u uchun ham infrastruktura kerak oazislar kerak kichik kichik yashil hududlar kerak u yashil hududlarga mana yani shu iqlim muhojirlari muhojirlarioldi olinadi bir ikkinchisi o'sha joyda infrastruktura paydo bo'ladi aloqa paydo bo'ladi degani keyin yani, suv o'sha havo bug'idan suv olish texnologiyalari qilisa uch yuz to'rt yuz litr kuniga suv olinadi u texnologiyalar nima bilan ishlaydi elektr bilan ishlaydi quyosh panellari degani deganiu endi unga elektr yetkazib borish muammo yechimlar bor asta sekin o'tilishi kerak shu narsaga kichik kichik infrastrukturalar paydo bo'ladi kichik kichik rivojlanishlar paydo bo'ladi ekstremal turizmga bo'lgan pul kirib kelish ehtimoligi ko'payadi mana shunaqangi man o'zi shunaqani ko'ryapman kelgusi deb borilishi kerak endi orol dengizi atrofida qilinayotgan ishlar bu namunaviy haqiqatdan o'zini oqlayapti hozir mana bu yil ana kecha bo'ldiku chang xuddi ana shu bulut oqimi orol bo'yida ham yapti ko'tarilishi kerak edi hmm. u yerda ko'tarilmadi nimaga chunki may oyida to'satdan yomg'ir ko'p yog'ib berdi yillik yarmi yog'ildi ha may oxirida bir yillik yomg'ir yarmi yog'ib qo'ydi o'sha orol atrofida yaxshi yog'di yog'dizi qanaqadir nam havo oqimi keldida yog'ib <laughs> berdi yani иmeно mana shu yozga kiriladigan momentda tuprog'ini yaxshigina namgarchligini oshirib berdi va natijada chang bo'ron hozir orol dengizida kamroq ikki ming o'n to'qqizinchi yildan buyog'iga osha ikki ming o'n sakkizinchi yilda judayam yomon chang bo'ron kuzatilgan tuz tuz ko'tarilgan hozir oxirgi paytda ancha ancha barqarorlashmoqda biza ham mana iyunda borib keldik uh, ketayotganimizda bizarni nima kutayotganini bilmaganmizda uy anaqa uh, iqlim qiyin bo'lsa kerak haligi sharoit ros qiyin bo'lsa kerak deb an bo'ronlarga kirib ketishga tayyorlanib bordik haligi mana manabunaqa ro'mollarni ololib <laughs> borsak judayam haligi komfort qachon ha. bordlar ikki hafta oldin ikki hafta oldin ikki hafta oldin iyunni o'rtasida bordik qachon o'n o'n to'qqizinchi iyunmi y anaqa to'qqizinchi to'qqizinchi iyunda taxminan u paytda juda ham issiq bo'layatandi toshkentda ha bordikbordik u yerda havo zo'r edi lekin shundoq suvdan taxminan yetti kilometr nariroqda yashadik lagerda konteynerlarni ichida ha soat uchda soat ikkida issiq lekin qolgan payt masalan oltiga işte, yaqinlashayotganda juda ham komfort haligi ishchilar buraviklar nima quyosh botayotgan paytda chiroyli manzarada futbol o'ynab kino joyda anaqa unaqa ka, qanaqadir qiyin qiyin qi, qi, haroratni ham sezmadik hechniman işte, sezmadik bo'ronlar ham yo'q edi hayron bo'ldik ya'ni biza kutganimizdan rosa osonroq bo'ldi yo' endi bor u qanaqadir o'sha yerda shamol kirib kelishda nam havo oqimlari o'sha yerda juda ham sutkalab shamol esishlari keltirib chiqaradi o'zi bizda toshkent viloyatida so, misol uchun u eng komfort shamol kam esadigan hudud u tomonlarda shuni hisobiga mada ko'proq shamol vetrovoy generatsiyalar o'rnatilyapti energetik tizim haqida gapiryapmanda o'sha hmm. hudud hududlari mana buxoro navoiy viloyatlarida shamol bizga nisbatan ko'proq esadi shuni hisobiga shamol paraklari o'zini kelgusida ham ijobiy natijasini beradi orolda bo'ronli yo'q paytd toshkentda o'sha qum bo'ron e, chang bo'ronlar paydo bo'ldi deb aytdingiz endi o'ylanib qolgan narsam shunaqa chang bo'ronlar e, shaharda ko'p ko'p bo'lib turadimi va agarda bo'lib turadigan bo'lsa mana e, shuni oldini oladigan o'simliklar o'stiriladi deyapsizku odamlar man shaharda yashaydigan odamlar hovlilarida masalan e, mevali daraxt ekish o'rniga mana shunaqa chang holatini changni oldini oladigan qanaqadir o'simliklarni o'stirishni boshlash kerakmi va u qanaqa o'simliklar endi keng bargli daraxtlar bizda barg urib yashaydigan nimaga o'tyapmiz iqlim optimumi deydi davriga birinchidan bo'ronlar endi ko'p ko'p bo'lib turadi ko'p bo'lib turadi bo'lib turishini sababi biz qurg'oqchilik boshida aytdim respublikada ikkita toshkent maydoniga teng hudud cho'llashib bormoqda harylcho'lda Kari har yili cho'lda tog' oldi hududlarida sekin kirib уже kengayib boryapti bizda o'sha ikki ming yigirma birinchi yilda chang bo'ronni xavfi biz qozog'istonni janubiy o'sha ikki mingyigirma birinchi yil o'zi chang bo'ronlari uch oy to'rt oy davomida yong'ingarchilikning bo'lmasligi issiq davrda mm -hmm. mm -hmm. bo'lmasligi natijada yuzaga biz yozda haqiqatdan to'rt foiz yog'ishi kerak bo'lgan yomg'irni to'rt foizi yoqqan xolos qozog'iston janubida ana shuni hisoiga sug'oriladigan maydonlarga suv chiqmay qolgan sug'oradigan maydonlarga suv chiqmasligi o'simlik yo'q degani o'simlik yo'q degani ildiz qoplamasi yo'q ertaga chang shamolda ko'tarilaveradi degan va shamol shamoldan chang bilan birga pestitsidlar petitsidlar o'g'itlar e bor o'g'itlar ham ko'tarilgan shuni hisobiga bizda juda katta chang u qariyb bir yarim kilometrgacha ko'tarilgan kuchli shamol davomli esgan bir yarim sutka shamol esgan u shimoliy oqimda yuzaga kelgan o'sha o'shani xavfini ko'rdik biz o'sha ikki ming yigirma birinchi yilda endi hozir ana shu yerda ham orol dengizida qilinayotgan ishlarni sekin asta boshlanishimiz kerak ya'ni qo'shnilar bilan kelishib cho'l o'simliklarini ekish ko'proq ko'proq mana qo'shtepa kanalida ham turkmanistonni janubiga agar qo'shtepa kanali qurilsa irrigatsiya tizimlari barpo etilsa ye edi yashillik bo'ladi yashillik degani qum masalalari afg'on shamollarida ko'tarilishini oldini oladi va turkmaniston janubida chang faqat turkmaniston janubi uchun xolos chang bo'ronni kamaytiradi bosha ududlar uchnemas a shung uchun qo'shni hududlarda bu narsalar sekin hasta, yedi, sekin namuna sifatida gapiryapmizda ketilaveradigan bo'lsa chang bo'ron xavflari asta sekin kamayadi va chang bo'ron xavflarini kamayishi inson salomatligiga bo'lgan xavf xatarlar biz u chang bo'ron bir kunda ikki kunda o'zini signallarini bermaydi sekin asta o'n yil yigirma yil davomida sekin o'zi yurak kasalligi bilan bog'liq muammo ham biz dunyoda uchinchi o'rinda ekanmiz uchinchi o'ringa chiqibmiz dunyo mamlakatlari ichida birinchi o'rinda ozarbayjon ozarbayjon tojikiston bo'ladigan bo'lsa bir ikkida biz uchinchi o'rinda ekanmiz ya'ni mingta mingtami o'n mingtadan uch yuz qirq uchta deb statistika beryapti mana shular hammasi mana shu ekologik muammolar tufayli yuzaga kelyapti mm hozir -hmm. yurak kasalligi insondagi o'sha jazirama issiqliklari ko'proq bo'layotganligi iqlim kelgusida mana yani qirq darajadan yuqori haroratli kunlari soni ko'payib boraveradi mm -hmm. o'zi bizani regionimizaa magnit bo'ronlari ham borku man, a, issiqlik haqida gapiryapmiz chang bo'ronlar sog'liqqa ta'sir qiladi yana magnit bo'ronlar ham bor nuqul hamma ta'sirchan o'sha magnit bo'ronlarga bizani regionimiz uh, regionimizda magnit bo'ronlar ko'p deb hisoblanadimi o'zi ko'p ko'p bo'ladigan deb hisoblanadimi magnit bo'ronni keltirib chiqaradigan mintaqa shimoliy qut atrofida <laughs> magnit quti kutu, qutiy nuqtamiz bor o'sha yerda va yanmosferada turli xil o'sha quyoshdan kelayotgan plazmalar va yerni yadrosidagi o'zgarishlar natijasida magnit bo'ronni keltirib chiqarish xavflari mavjud <laughs> mana shu magnit bo'ronlari hozir siklinligi ortib ketdi chunki quyosh o'n bir yillik portlashlar davriga o'tyapti har o'n bir yillikda ularda quyoshda portlash ko'payadi quyosh <laughs> chaqnashlari <Kiyoş çaklaşları> ko'payadi <laughs> har o'n bir yillik sekinligi bor o'zini o'n bir yillik ikki yuz yillik i yetmish besh yillikda ikki yuz yilligi har ikki yillik yomonu eng kuchligi lekin hozirgi o'n bir yillikda emas lekin endi oxirgi paytda mana hozir man sizga misol quyosh sistemasi somon yo'lida aylanadi ikki yuz yetmish million yil atrofi yil davomida endi iqlim o'zgarishini keltirib chiqarish degan nima ham borda farazlar ham borda ko'pchilik ko'pchilik olimlar atmosferadagi parnik effekti yoki o'sha tashlanmalar natijasida kar karbont angrid konsentratsiyasini ko'payib ketishi keltirib chiqarmayapti ya'ni antropogen ta'sir mavjud emas bu tabiiy holatda bo'lyapti iqlim o'zgarishi degan xulosaga ham kelishadi mm -hmm. uchta qarash bor tabiiy holat birinchisi geofizik ya'ni yerni o'zidagi ichki energiyasi issiqlik energiyasi ikkinchisi quyosh davomiyligi va uchinchisi astronomik sabab astronomik sabab degani quyosh sistemasi o'sha galaktikada aylanadi markazda milk o'sha somon yo'li atrofidagi markazda ikki yuz yetmish uch million va u disksimon ko'rinishda aylanganda o'sha qaysidir davriylikda ham o'sha galaktikadagi tortishish boshqa tufayli natijasida quyosh sistemasidagi yer emas u misol uchun venerada merkuriyda marsda yupiter gazsmon sayyoralar hammasida ham o'zgarishlarni keltirib chiqaryapti va oxirgi paytda bu isbotlanyapti tushuntirishga harakat qilaman ikki ming o'n oltinchi yildan keyin bizda iqlim o'zgarishi xavfi kuchli bo'ldi ya'ni bir darajadan yuqorilab ketdi butun dunyo iqlimi sanoat davriga nisbatan mana shu davrdan keyin barcha sayyoralarda quyosh sistemasidagi noodatiy o'zgarishlar yuzaga kelgan ya'ni biz ko'p sayyoralarda oltmish ellik yildan beri kuzatuvlar kot, olib boryapmiz ko'plarda marsxod marsda mars o'rnatib qo'yganmiz qanaqadir o'zimizni kuzatuv obyektlarimiz bor <laughs> va osha kuzatuv doimiy kuzatib boryapti va o'zgarishlar mana shu davrga to'g'ri kelgan aytyapti astroom astrofiziklar <laughs> yoki astronomiya bilan bir <laughs> bog'liq iqlim o'zgarishini tadqiq qiladigan iqlimshunoslar <laughs> aytyaptiki astronomik sabablar <laughs> tufayli yerni tortish <laughs> kuchidagi o'zgarishlar <laughs> natijasida iqlim o'zgarish davriga kirib borilyapti iqlim o'zgarishi bu o'zi oldindan bo'lib kelgan misol uchun besh ming yil oldin galaktsin iqlim optimumi deydi hozirgidan issiqroq harorat bo'lgan hozirgidan o'sha besh ming yil oldin oxirgi o'n yetti ming yillikdagi eng kichik muz erish davri kuzatilgan hozirgi hozirgiga yaqinroq ha hozirgi endi hozir o'tib ketyapti hozir iqlim o'zi isishi juda judayam boshqacha tempda davom etyapti va bo'lgan o'sha o'n yetti ming yillikdagi o'sha besh ming yil oldin kuzatilgan ya'ni ya'ni har bitta optimumda bo'laveradi buni doimiy o'sha atmosfera tarkibidagi karbon angri konsentratsiyasi deyiladi so o ikki gazi bizda hozir to'rt yuz yigirma to'rt ppm ya'ni atmosferada ulushi to'rt yuz yigirma to'rt atmosferada buni ulushi o'tmishda evolyutsiyada to'rt minggacha bo'lgan ya'ni <laughs> hozirgi nisbatan iqlim o'n gradusgacha yuqori bo'lgan paytlar bo'lgan <laughs> hozir mana biz bir yarim darajaga katastrofa bo'ladi bu yog'i qaytib bo'lmaydigan daraja bo'ladi parij iqlim btiba deyilyaptiku bir yarim darajai hosil bo'lmaslik yani majburiyatlar yuklanyapti o'n darajagacha issiqliklar bo'lgan antaktikada misol uchun dinozavrlar yashagan yevropa hududlarini shimolida bark barg urib o'rmonlar bo'lgan ana shuni hisobiga hozir ko'mir zaxirasi ko'p o'sha yerda o'rmonlar nimani keltirib chiqaradi o'sha ko'mir ya'ni tabiatdagi esonni yutadi eski gazni yutadi karbonat angritni o'zida saqlaydi u ko'mir bo'ladi keyin siz uni yana yoqasiz karbonat xullas zanjir mana shunaqa davom etaveradi tabiatni ya'ni oldin ham mana shunaqa bo'lganda endi mana shu bo'lishini mundoq tiklab borilishi iqlim o'zgarishi deyiladi o'zi iqlim o'sha ob har bitta davrni ob havoini o'zgartirib borish ya'ni o'tmishga nisbatan qilinishi kerak bo'lgan choralar haqida gapiryapmana oldin nima bo'lgan u nimani keltirib chiqargan biz nima qilishimiz kerak qanaqa chorani ko'rishimiz kerak degan savollar uchun bu iqlim iqlimdent kuzatuvlar geologik kuzatuvlar kerak ya'ni bitta inson misol uchun qanaqadir evolyutsiyalarni tadqiq qilish emas iqlimni ham tiklab borishgan olimlarda hmm. misol uchun archani o'zi yillik halqalari bor ming yillikde bir ming yuzinchi bir ming uch yuzinchi yilda juda yam sovuq yil bo'lgan issiq yil bo'lgan bir ming uch yuzinchi bir ming yetti yuz yigirmanchi yilda endi bizda asosan temuryiylar davriga to'g'ri kelyapti bunda sovuq davr bo'lgan u juda o'zini yaxshi tutgan keparus yaponiyadagi hmm. va mana shu tiklashlar natijasida уже ilmiy ishlar qilingan yani. bizda mana tomirda tyanshanda yigirmaga yaqin archada bu ishlar qilingan yani, integral endi hozir nimada antaktikada muz burg'lash natijasida o'sha tiklab borilgan iqlim oldin qanaqa bo'lgan o'sha yerda baribir muz tarkibida zarrachalar borku karbona <laughs> <gendirken>, hammasi o'rganilib <laughs> <hanside gülüyor> iqlim tiklab borilgan endi hozir xitoyliklar o'n kilometr chuqurlikka kovlash burg'lash bo'yicha bu e'lon qilishdi va butun dunyo iqlim butun dunyo ilmiy sferasi hozir o'shanga qarab turibdi chunki hammani taxminlari borku olimlar taxmin qiladi olim shunaqa bo'lgan shunaqa bo'lgan shunaqa shunaqa sunaqa har xil qarashlar bo'yicha usullar bo'yicha qilishgan hzir qarab turibdida ya'ni o'n kilometr chuqurlikka qanchalik siz borsangiz eski davr o'sha milliard nope. yildagi oldindagi davrlardagi o'zgarishlarni holatni siz o'rganasizda <laughs> shuning uchun qanchalik chuqurlik kavlash mana shunaqangi nimalar borda endi anavi aytganim hozir iqlim o'zgarishini keltirib chiqarayotgan asosiy omil antropogen ta'sir ta'sirmas deydigan yaqinda bitta maqola chiqib qoldi endi skops degan nima bor jurnallar bor bu impakt faktori juda yuqori ko'pchilik degan pulga chiqarib beriladi deyiladi aslida u bizni bahonamiz har bitta sferani o'zi beсплат pul pulsiz chiqaradigan jurnallari bor hmm, eng yuqori faqat uni talablari juda ham og'ir eda o'zini ilmiy komanda bor sovet bor ilmiy tahririyotchilari bor o'sha yerda butun dunyoni va xitoylik olim o'tiribdi yaponiyai olim amerikalik pokistonlik hamma dunyoni eng zo'r liderlarini yig'ib turib ana yani shulardan sizni maqolangiz ular vou wow, deyishi kerakda shunda hmm. de chop etiladigan bo'lsa bu o'sha maqola eng oxirgi fan yutug'i hisoblanadi shunaqa maqolani chiqaribyuborishdi ya'ni yerni ichidagi yadroni aylanishini o'zgarishida yuzaga kelayotgan magnit bo'ron <laughs> chastotasilari magnit bo'ron <laughs> chastotasi iqlim o'zgarishi chastotalari sinxron bir <laughs> biriga mos tushgan ya'ni bu antropogen ta'sir emas ya'ni yerni o'zini ichki geofizik o'shamater ichkaridan chiqayotgan issiqlik hisobiga buni hisobiga shu zilzilalarni faolligi ham oshib ketadi degan maqola chiqqandan keyin butun o'sha iqlimshunoslar bizni antropogen ta'sir tufayli deydigan iqlimshunoslar unga tashladi chunki u juda katta jurnalda chiqib qoldi u maqola o'tib qoldi ya'ni u zid shunaqa fikr bildirdi endi aytyapmanku quyosh faolligi bo'yicha shug'ullanadigan iqlim o'zgarishini tiklab bolish hosil qilyapti degan olimlar bor o'zini qarashi bor astronomik aytib o'tganimdek yoki mana shu yerni o'zida yoki antropogen mana issiqxona e, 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 gazlari bunga metan kiradi suv bugni o'zi ham kiradi issiqxona gazlariga anaqa kiradi mana asosiy karbon karbonagi konsentratsiyasi <boundaries> kiradi mana shularni hammasi panik effektni hosil qiladi panik effekti quyoshdan chiqib kelayotgan nurni o'zida yutadi endi iqlim o'zgarishi kelgusi paytlardagi iqlim o'zgarishi nimasi bilan farq qiladi kechalari ham issiq bo'ladida masalan misol uchun bir ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yil toshkentda qirq besh daraja kuzatilgan lekin kechagi qirq darajadan sovuqroq edida как hamma sezardi hamma shu narsani gapiradi o'zi mana shu iqlim o'zgarishi deb o'zi siz mutaxassis sifatida nima deb o'ylaysiz ellik yuz yildan keyin iqlim qanaqa bo'ladi o'zi bizani regionda masalan endi bu bo'yicha iqlim markazlari ko'pchilik aytadi grinpilar deydiku yashil yashillarni nimasi bor masslar o'tirib olib yashil olimlarni o'ziga jalb qilgan va o'sha iqtisodiyotni rivojlantirmaslik uchun ko'mir ishlab chiqarishdan voz kechishni o'ylab topishgan mana man parij iqlim bitimi haqida gapiryapmanda o'ylab topishgan o'zi antropogen <laughs> emas o'zi bu o'zi olimlarni yig'ib u qilgan bu qilgan deb gaplar <laughs> yuradida endi aytganim nima deydi umumiy iqlim markazlari sun'iy intellekt imkoniyatlaridan kelib chiqib modellar <laughs> iqlimiy matematik modellar imkoniyatlaridan kelib chiqib hammasi u yaponiyaniki bo'ladimi xitoyniki bo'ladimi yevropaniki bo'ladimi rossiyaniki bo'ladimi aqshniki bo'ladimi kanadaniki bo'ladimi hammasi bitta nuqtaga kelyaptida ya'ni iqlim o'zgarib borishi <laughs> isib borish <laughs> xulosalarga kelyapti demak isib borish bor muqarrar prognozlarimiz bor mana shu bo'yicha choralar ko'rishimiz kerak bu bu, bu yil bo'layotgani yo'qda ikki minginchi yildan beri boshlangan ikki minginchi yilda bizni mintaqada harorat bir daraja ikki daraja hozirgi biz ko'rayotgan holatlar bo'lishi yozilgan yozilgan shu narsa bizni mintaqada daryo suvlari su, su, kamayib ke, su, qolishi iqlim e, mavsumlari bir oy ikki oy oldinga surilishi u o'sha şey, daryo oqimlarini bir oy ikki oy oldinga surilishi o'sha qurt qumursqalar xavfini zarar ko'payishi chunki iliq <laughs> qish qanchalik ko'p bo'lsa qurt qumursqa ko'payadi mana hozir bu yil qish iliq bo'lmadi bizni mintaqada iliq qishlar ko'p bo'ladi kelgusida shunaqa ko'p <laughs> bo'lishi degani kelgusi mavsumlarda qurt qumursqalar zarar bo'lgan xavf ko'payaveradi a bu yil anomal sovuq tufayli qishdagi qurt qumursqa xavfsiz o'zi o'tyapti pomidorlarimizda o'rgimchakkani yo'q hozir <imdansızın> pomidor arzon bo'lib ketdi vaбhе <imdansız> bu mumkin emas bo'lmayotgandi oxirgi olti oh, yil yetti yildan beri pomidor arzon bo'lmayotgandi <imdansızın> kartochkada жук o'sha kolorado qo'ng'uzi q yok, o'lgan yoki boshqa boshqa turdagi o'simliklarni hammasi juda judayam yaxshi bo'lyapti qishloq xo'jaligi ya'ni anomal sovuqlar mana shu qishloq xo'jaligini zarar kamaytiradi kamaytirar ekan o'sha ya'ni mana shunaqangi xavflari yozilgan edi o'sha berilgan bizda monografiya ishlab chiqilgan bu bo'yicha hukumatga tarqatilgan bu narsa ikki ming beshinchi yilda hozirgi holatlar yozilgan nima bo'lishi nimalari keltirib chiqarishi nimaga e'tibor berilishi energetk elektr energiya ko'p ishlab chiqarishga talablar bo'lishi qishloq xo'jaligiga bo'lgan zarbalar bo'lishi hammasi yozilgan endi hozir mana el eli kirilyapti va sizni savolingizga iqlim isib boradi ikki ming o'ttizinchi yilni o'zida bizni mintaqada ikki ikki yarim darajaga ko'triladi ikki ming ellik to'rt daraja yillik harorat hozir biz bir darajada shuncha bir yarim darajada shuncha o'zgarishlarni ko'ryapmiz ikki ming elliginchi yilda uch to'rt daraja bizni mintaqada ko'tariladi ikki ming yuzinchi yilda sakkiz darajagacha yeah. bizni mintaqa dunyo to'rt besh bo'lsa bizni mintaqa shimolga surilgani sari harorat yuqori bo'laveradi hozir bizda ikki daraja bo'lsa sibirda uch to'rt daraja yuqori bo'lyapti natijada nima bo'lyapti sibirda shu shimoliy qutb atrofida bizda sovuq havo massalari anti rivojlanadigan nuqta hisoblanadi чак hisoblanadi antisiklonlarni kam rivojlanishi kam rivojlanishi ko'proq sovuq ko'proq issiq oqimlar qarshisida biz butun dunyo deylik bo'lishini olib keladi bu iqlim isishini belgilaydi tushundingizmi да tushundim <coughs> antisiklon o'zi tabiatda shunaqa muvozanat bor antisiklon ketidan siklon siklon ketidan antsiklon ketidan ketidan mana shunaqangi jarayon bizni o'rta osiyoga o'n beshta shunaqa jarayon kirib keladi hammasini biz arxivlaganmiz bir bir ming to'qqiz yuz qirq uchinchi yildan beri o'rganamiz har bitta jarayondan bo'layotgan hodisalar o'rganiladi u nechi millimetr yomg'ir beradi nima keltirib <gülter> chiqaradi <gülter gülter> o'zini qanaqa qil jarayon hammasini fizikaviy xususiyatlari o'rganiladi antisiklon yuqoridagi havoni pastga olib tushadi tropasferadagi samolyot uchib yursangiz tashqarida minus qirq daraja bo'lyapti deydiku bizda o'sha anomal sovuqda antisiklonni markazi bir ming oltmish gektar paskal o'zbekistonga juda judayam yaqin o'tdi va troposferadagi sovuqni pastga olib tushdi antisiklon yuqoridagi havoni pastga olib <gülter> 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 tushadi siklon yuqori pastdagi havoni yuqoriga olib chiqadi op tornadolar bo'ladi <im> <de, im> o'sha <işte>, siklonni <im> <im> kuchli ko'rinishlari <kürnişlerin>, hammasi o'sha <im> i̇şte, joyda bu bosim bilan bog'liq atmosfera bosimi bilan bog'liq atmosfera bosimi bilan bog'liq bo'lgandan keyin bu, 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 ki bu havo oqimlarini harakatini e, olimlar qiziqqanda iqlmshunoslar o'zgartirish man hozir sizga iqlim qurollari haqida gapiryapmanda sekin meteorologik orужialar <im> <im> haqida <Narhakı de. im> shu narsaga o'tishimizdan oldin mana ikki uch marta ikki uch darajaga isib ketadi deyapsiz ho'p mayli o'zimizni qandaydir qilib yashaymiz yashaymizmi konditsionerlar yasab tashlaymiz balki o'simliklar qurt uh, qumursqalar kurum, masalan ular sun'iy ko'rinishda o'stirishimiz o'stirishimiz a to'g'ri keladimi ularni chunki iqlim ko'chada unaqa issiqlikda o's kerak iqlim o'zgarishi har bitta beva biyo turlarni yo'qotib uni populyatsiyasini o'zgartiradi Aha. ya'ni uni populyatsiya degani o'zi yashash areallarini boshqa joylarga surilishiga sabab bo'ladi voddiy viloyatlarda oldin misol biz turnalari uchganini yoshligimizda o'tirganimizda o'zini ovozi chiqadida turna eshitardik hmm. hozir bo'lmayapti hmm. misol yoki qarg'alarni anavi go'ng qarg'a kulran qarg'a kirib kelmayapti o'zbekistonga kuzatmayapmiz yoshligimizda kuzatardik ana shu iqlim o'zgarishidan bu signallar beradida qaysidir turlar yo'qolib ketib qaysidir turlar paydo bo'lishiga va qaysidir turlarni o'zini yashash areallari o'zgarishiga sabab bo'ladi mana hozir sibr qo'ylari echkilari bizni mintaqaga ko'chib kelyapti tog'larimizga chotqolda ko'payib qoldi hisobda ko'payib qoldi ko'ch yoki o'sha o'zi hududlarida demak muammo yuzaga kelyapti hmm. o'zini yashash areallarida qanaqadir iqlim o'zgarishi o'zini diskomfort o'ti hmm. kamaygan o'shazanjir kamayishi hisobiga kirib kelyapti uni orqasidan qor barsi ham kirib kelyapti olti oyni ramzi bo'lgan qor barsi olti oyda qolmadi bizni tog'larimizda pomir tog'larida paydo bo'lib qolyaptida ya'ni turlar o'zgaraveradi agar iqlim o'zgarishiga olmasa xuddi iqlim muhojirlari yuzaga kelyaptiku ular ham sekin sekin yo'q bo'lib ketadi shunaqangi yo'qolish xavflari turlar orasida juda ham ko'p hozir mana shu iqlim o'zgarishi juda yam ko'p hayvonlarni yoki juda yam ko'p o'simlik turlari yo'qolib borish xavfi bor va tiklanishi ham borda boshqa mana shu iqlimda boshqa o'simliklarni uyg'onib chiqishi yuzaga keladi viruslarni uyg'onishi yuzaga keladi u ham bor virus bakteriyalari misol uchun muz okanlarini tagida qancha bomba bo'lib o'tiribdi hozir viruslar sekin erib u viruslar uyg'onishi xavflari mavjudda hozir bu bo'yicha hozir olimlar o'rganishyapti hozir o'rgangani yaxshi chunki o'sha virus sh burg'ulab muzni ichidan virus topib oldindan bilib o'sha virusga qarshi antivirusni ishlab chiqishyaptida endi bu bizda emas u endi bu boshqa kim kim bo'lsa ham ishlaversin qilaversin shu ishni bundan oldin kameralarimiz o'chib qolgan paytda gaplashib qoldik utilizatsiya haqida mana o'rikni guli haqida mavzu ketayotgandi yaqinda nega keladi mana hozir sizdan keyin mehmon bo'lib keladi yana chunki biza rels olmoqchimiz ya'ni video olmoqchimiz nima mavzuga o'zbekistonda batareyalarni utilizatsiya qiladigan joy bo'lmagani uchun u odamlarni yig'ib o'sha yig'ilgan batareyalarni hammasini yig'ib qozog'istonda shunaqa utilizatsiya markazi bor ekan o'sha yoqqa olib borib tashlamoqchi siz shundan keyin utilizatsiya muammosi haqida gaplashish kerak deb qoldingiz ya'ni qanaqa muammolarimiz bor endi man, man ha batareya tushunarli batareya endi man iqlim o'zgarishi bo'yicha chuqur şuk, şuk, shug'ullanmadim u fizika boshqa boshqa soha vakillari o'rganadi uni manda endi mani xavotirga soladigan nima nima biz tiklamayapmiz nimani tiklamayapmiz konlar juda judayam katta katta karyeralarni biz qazish uchun qazish ishlarini olib boryapmizda va biz bitta karer emas tuproq u shaharsozlikda ham bu yuzaga kelyapti biz ming yillik ikki ming yillik uch ming yillik nechi ming yillik tuproq unumdorlik qatlamini yo'qotyapmiz ana shu tuproq unumdorlik qatlami borku o'zi o'sha yerda o'zi shakllangan o'zini turli xil o'g'itlar bilan boyitib borgan tuproq qatlami bor yer po'stida ana shuni tiklash masalalari bizda afsuski shuncha yil o'tib qilinmayapti bu juda yam xavf hozir bu usullari bor misol uchun mana ko'mir kon siz nima qilasiz ko'mir konni qazib olasiz u tuproq qatlamini siz olyapsizda мусорrga chiqarib yuboryapsiz uni sekin asta o'zini tuproq qatlamini o'shayerdan sekin boshqa joyga ko'chirish kerakda hmm. mana shu ishlarni qilishimiz kerak aslida bu juda u ming yillik u inson qil olmaydigan nimada u qiyin bo'lgan mexanizmni biz yo'qotib mana shunaqangi nimalar ham utilizatsiya masalalari yoki konlarni ustini yopish masalasiga e'tibor bermayapmiz man taklif ber, bergan bo'lardim mana shu konlarni quyosh panellarini o'rnatish tashlandiq konlar borku chunki tashlandiq qonlar kon xavfli hamma tomonlama xavfli Uç, u yerda hech qanaqangi nima yo'qda de, nima de de, deydi ushlab qoladigan chang xavfini boshqa xavfini konlar endi bilmaymiz qanaqa u ko'mir <im> kon bo'ladimi boshqa zararli atmosferaga chiqarayotgan mayda zarrachalar ana shu yerda taklif bergan bo'lardim massiviy birinchi o'rinda quyosh panellarini o'zi bilasizmi quyosh panellarini sahro kabir saxara bor cho'li borku butun dunyo mamlakatlari kelishib o'sha yuz foiz qoplaydigan bo'lsa butun dunyoni elektr energiyasi bilan ta'minlashga yetarli ekan <im im> butun dunyoni butun dunyoni hozirgi holatda sahroy kabirida siz quyosh panellarini o'rnatishingiz <laughs> agarda hamma birlashib o million kilometr kvadrat sahroy kabri yetti million kilometr kvadrat bo'ladigan bo'lsa qoplasangiz o'n yigirma yillikka yetadigan siz generatsiya yaratgan bo'lasiz butun dunyo yaratgan bo'ladi elektr energiya muammolari bartaraf batamom yo'q bo'ladi endi elektr en generatsiyalar ham hozir ha, gaplashib o'tib ketamiz butun dunyoda transmilliy kompaniyalar bor endi kapitali to'rt yuz milliard aqsh dollaridan yuqori yigirmatasi butun dunyoni neft gazini boshqaradi boshqaradi i̇şte, uca nima ham bor gazprom bor endi mana u grich korporatsia juda katta kapitallari bor endi iqlim o'zgarishi shunaqangi davr bo'ldiki biz ko'mir sanoatidan asta sekin neft gazga o'tyapmiz endi hozir neft gazdan sekin alternativaga o'tilyapti alternativa bu qayta tiklanish energetik. yashil energetika bu iqlim o'zgarishini xavflarni kamaytiradigan hamma tomonlama ham arzon ham barqaror necha yilga yetadigan tabiiy resurslarga qarab qolinmagan nima hisoblanadi generatsiya hisoblanadi generatsiyalarga ham hozir man quvonarli xursand bo'layotgan joyim o'sha trans milliy kompaniyalarni o'ntalikdagi ikkitasi yashil generatsiyaga pul tikishni boshlayapti o'tdi hmm. o'nta hmm. kompaniyani ikkitasi demak bular sekin asta chunki taklif taklif zo'r bo'lyaptida misol uchun bir dollarlik e, neft gaz qazib olasiz topasiz boshqa qilasiz qazib chiqarasiz keyin uni is stansiyaga stansiyasiga aylantirguningizcha bir dollar taklif qilayotgan bo'lsa yashil generatsiya rivojlangan mamlakatlar bir olti dollar taklif qilyaptida misol uchun ana shuni hisobiga sekin asta o'zi yashil iqtisodiyot tamoyillariga o'tiladi sekin asta endi biz hozir e yashil iqtisodiyot tamoyillariga bizni iqtisodiyot bunga tayyor emas bizni o'zimizni davlatimiz davlat hukumat hali hmm. bunga yuz foiz buni resurslarimiz yetarli emas buni aholi ongi aholini ekologik qarashlari e yoki boshqa boshqa hali to'liq shakllanmagan davlatni o'zi ham bu yashil iqtisod juda yam qimmat qimmat texnologiya yani sekin sekin o'tiladi u narsaga va mana o'sha şey boshida aytdikku kalsuda biz mana shu to'rttalikda biz eng ko'p elektr energiya ishlab chiqaradigan generatsiyamiz hozir hmm. va bundan keyin ham masalani yumshatish uchun ko'proq tok ishlab chiqarishimiz kerak hmm. boshqa yechim yo'q hozir bizdan faqatgina ko'p tok ishlab chiqarish mana shu mintaqada suv yetishmovchiligi suv tanqisligini keltirib chiqarmaslik uchun chunki tog'larimizdagi ko'llarimiz qishda suvni tashlayapti yozda to'ldiryaptida uni ushlab qoladigan mm -hmm. masala bizda yozda suv kerak mana shu masala uchun bizga elektr energiya kerak yozda ko'proq ishlab chiqaradigan generatsiya kerak shuning uchun o'zbekiston hukumatiga asosiy elektr energiya generatsiyalarini kop endi hozir ham eng ko'pi bizda endi aholi ko'pku hisobiga ya'ni gazlarimiz tugaydi gazlarimizni zaxirasi bir trillion metr kub mm hozir -hmm. biz yiliga ellik milliard kub qazib chiqaryapmiz yigirma yilda tugaydi bu Түрк мәріністің 29 триллион метр көп. Үм. Біздің 29 бар бар көп. Үшен айтым айттым, қалысуды, газ ғаз Түрк мәріністің тұрыпты. Үм. Келешіп, генерация... larni chiqarib tok bilan misol uchun afg'onistonni ham ta'minlash kerak o'sha qishda qirg'iziston bilan tojikistonni ta'minlash kerak chunki a o'sha paytda ular suv omborlarini to'ldirayotgan bo'ladi yozda suv omborlari tashash hisobiga biz ulardan tokka eksport qilishimiz kerak shunda masala ham suv bilan bog'liq masala barqarorlashadi ham elektr energiyaga biz yozda dam berib maksимalniy o'sha generatsiyalarimizni mana chiqyaptiku elektr yoqmaydiku o'chib qoladi biz hozir remont qilyapmiz u massiviy tortib kelish masalala ya'ni hukumatlar o'rtasida mana shunaqangi kelishuvlar qadamlar doimiy endi bu besh yillik o'n yillik demayman bitimlarni bir yillik ikki yillik doimiy o'zi öz, chunki o'zgarish kuchlida baribir endi yani bu geosiyosiy masalalar bor makro iqtisodiy masalalar hammasi o'zgarib o'zgarib shu qadamlari agar bosadigan bo'lsa bo'sadigan bo'lsa biz ekologik xavflarni xavflarni kamaytirish suv tanqisligi muammolarini kamaytirishga erishamiz chunki sug'orish davrida bizga suv kerakdi baribir ular to'ldirib olaveradigan bo'lsa qishda keyin o'zi uchun elektr energiya ishlab chiqarish uchun to'ldirib olaveradigan bo'lsa a mana afg'onistonni o'zi mana hozir u sekin kirib kelyapti endi bu bir yilda yoki besh yilda olti yilda afg'oniston suvi bilinmaydi o'n yilda ikki ming o'ttizinchi yillarga borib afg'oniston deyarli tugatadi hamma uch yuz kilometrlik nimasini kanalni va u amudaryoni foyuz, yigirma foiz o'n besh foizga yaqin suvini tortib ketish boshlanadi sug'orish davrida ayniqsa tortib ketish boshlanishi bu fonida bizda suv tanqisligi yanada kuchayadi va ularda keyinroq ikki ming qirqinchi yilda undan ko'proq suv tortish boshlanadi baribir chunki sekin yashil makonlar ko'payadi rivojlanish ko'payadi shuni hisobiga agar ular ham tomchilatib sug'orish mana shularni hozir endi biz o'zimiz hali o'tganimiz yo'q u narsalarga ya'ni suv iqtisod qilinadigan masalalarga hali biz o'tganimiz yo'q gapiriladi boshqa qilinadi hali massiv nima deydi keng miqyosda hali qadamlar bosmadik endi man aytgan boshida aytganimizdek bu uchun inson baribir kapitaliga biz tikishimiz kerak bu sekin sekin fermerlarn ongida aholi ongida sekin agatlab sug'orishdan voz kechiladi sekin sekin bo'ladi faqat endi u faqat uriladi endi baribir kech qolinadi u narsa peshona devorga urilgandan keyin kech qolinadi haran quyosh panellari bilan to'ldirib tashlasa butun dunyoni ta'minlash mumkin deb aytdingiz mana shu to'rttalik uzukki ichida qo'shni davlatlar bilan biza birgalikda orolni qurib ketgan joylariga shunaqa quyosh stansiyalarini qo'ysakchi shunaqa shunaqa narsa bo'lsa bo'lsafarqi bor saharida cho'l quyosh qor yog'maydi quyosh ko'proq yoritadi bizda bizni mintaqamizda endi buni o'zini nimasi bor o'sha mavsumlar kesimida o'zi bizda quyosh panellaridan tortib shamol vet shamol parpaklarigacha yashil o'sha generatsiyani ishlab chiqarish baribir uglevod uglevodorod bilan ishlab chiqariladigan turishi kerak zapasda chunki hmm. mana biz tasavvur qiling kechqurun quyosh botgandan keyin elektr energiya ishlab chiqarish uchun panellarda imkoniyat et kamayib ketadi <laughs> yorug'lik orqali ham u yulduzlar yorug'lig orqali ham o'zi chiqyapti shunaqa nima baribir kelajakda chiqadiyu hozirgi hozirgi holatda unga zaxira kechqurunni o'rnini qoplaydigan qanaqadir generatsiya bo'lishi kerak to'g'ri to'g'ri tushundingiz a ya'ni shamol parraklari deyiladi misol man o'zim aytishim mumkin shunaqa momentlar bo'ladi kelgusida bir haftalab shamol esmasligi mumkin o'sha naviy viloyati hududlarida hmm. hmm. oqimlarni harakatidagi o'zgarishlarni unda nima qilinadi shu masalalar bor hozir ya'ni ya'ni generatsiya yashil generatsiya hozirgi imkoniyatlari yuz foiz unga ishonish bilan bog'liq emas ya'ni yuz foiz unga ishonib qolish bilan bog'liq emas lekin lekin hozir mana yevropa mamlakatlari zo'r o'tdi ya'ni gaz bilan bog'liq masala bo'ldiku ukraina rossiya urush fonida yuzaga keldi yashil generatsiyani shunaqangi ko'paytirib yuborishdi misol uchun ularni prognozida besh yildan keyin olti yildan keyin shu statistika chiqiladigan bo'lsa mana shu urush foni ularni tezroq harakat qilishiga va erishyapti ya'ni imkoniyatlari bor yangi yangi texnologiyalar fan o'zgaradi uni ustida ishlash o'zgaradi takliflar har xil texnologiyalar chiqadi balkim o'sha yulduz kechqurun yulduz nurlari ochiq osmon bo'lsa bo'ldi mm -hmm. shuni o'zidan ko'proq tok ishlab chiqaradigan keyingi generatsiyalar ishlab chiqiladi mm -hmm. lekin start baribir bo'lishi kerak va nazarimda o'zbekistonda ham boshlangan bu narsa o'zbekistonda lekin mana yigirma to'rt soat e energiyani olib turadigan qanaqadir regionimiz yo'q a masalan qayerdadir shu parrakli ishlab turadi qayerdadir quyosh berib turadi lekin uyerda ham bu yerda ham yigirma to'rt soat masalan fat quyosh beradigan yoki yigirma to'rt soat fat e, shamol beradigan joyimiz yo'q ha bilishimcha endi bu bu savolingizga ham an havo oqimlarini harakati borku hmm. antisiklon o'n beshta jarayon dedimku hmm. man sizga bir birini o'sha qaysidir havo oqimlarini ko'proq turib qolishi o'sha hududni nima qiladi keltirib chiqaradi hmm. aytyapmanku hmm. navoiy viloyatlar hududlari bular uch yil davomida o'rganishdi shamol bularni kategoriyalarga to'g'ri tushdi Ör, avval o'rnatishdan örg oldin besh yillik o'rganish ishlari bo'ladi hududni meteorologik parametrlari o'rganiladi hmm. meteorologik sharoitlari mavsumlar bo'yicha o'zgarishi o'zlari lokatsiyani topishdi işte, aytyapmanda kelgusida bu to'xtab qoladigan bo'lsa endi hozir sizni savolingizga to'liq optimal hudud xozy yo'q hozirgi holatda yo'q chunki oqimlar o'zi harakat antisiklon boshqacha hmm. masala keltirib chiqaradi oqimni ansiklon boshqacha vaziyatni vaziyatnikeb ob havoni keltirib chiqaradi bizga ana shuni hisobiga bizda barqaror hududni o'zi yo'q endi sahara degani hozirgi texnologiyardan kelib chiqib o'sha hudud cho'l u hududda hozir qanaqadir aholi yashash punktlari kamroq o'sha o'rnatilishi butun dunyo endi u uchun butun dunyo o'sha milliy trans kompaniyalarini hammasi pul tikishi kerak endi agar shunga kiriladigan bo'lsa endi ular hozir baribir asosiylari neft gaz o'sha bosib olish gazni qazib chiqarish keyin isikt stansiyalarini qilish mana shu bo'yicha ketilyaptida hozir yana bitta savol umumiylashtiradigan bo'lsak qiziq savol iqlimshunos mutaxassis sifatida mana shu kelayotgan o'n yil ichida bizani eng katta kutayotgan o'zgarish va eng xavfli o'zgarishlar qanaqa va ularni oldini olish uchun nima qilishimiz kerak qurg'oqchilik cho'llashish bir suv tanqisligi va orqasidan bu ekologik muammolarni chaqiradi ikkitasi va iqlim muhojirlarini keltirib chiqaradi mana shularni xavfini biz ko'rsatuv davomida juda ham ko'p yechimlar haqida ham gapirib o'tdik endi bu hozir yana gapiriladigan bo'lsa ko'payib ketadi lekin umumiy innovatsion texnologiyalar asosida yumshatish masalalariga kuch berish mana sun'iy yomg'ir yog'dirish texnologiyalari haqida gapirilyapti bizda bo'lgan biz misol uchun manduba dubayga birlashgan arab amirligiga borib kelindi ularni texnologiya sun'iy yomg'ir yog'dirishi o'zini uch to'rt xil usullari borda tutatib nima qilasiz reagent sepib nima qilasiz eлектрический havoga elektr to'lqinini chiqarib akustik ovoz orqali hamma yo'llari bor ya'ni suv ayt suv bug'ini ya'ni suv bug'ini keltirib chiqarish uchun har xil reagentlari har xil usullari qo'llash kerak mana shu usullari doimiy qo'llanadigan bo'lsa hududlarda va bitta nimani aytib o'tmoqchiman biz atmosfera jarayonlariga ta'sir <laughs> ko'rsatish haqida gapiryapmiz bunga sun'iy kelgusida bo'ladi qadam qo'yadi o'zbekiston baribir mana sekin boshlanyapti biz o'zimiz ham buni anchadan beri ikki yil uch yil oldin aytganmiz sun'iy yomg'ir yog'dirish texnologiyalarini hukumatga taqdim qilganmiz hozir endi arab mamlakatlaridagi texnologiyalarni qo'llashni kecha chiqdi endi u qachon qo'llaniladi bilmayman lekin o'zimizda qilingan bu ishlar o'tgan asrda qilingan biz yigirma foiz ko'proq yomg'ir yog'dirganmiz mana shu sun'iy atmosferaga ta'sir ko'rsatib yigirma foiz ko'p vodiy viloyatini shimolida piskomda toshkent viloyatida qashqadaryo viloyatlarida qildirganmiz mana shu texnologiyalar tuman tarqatish masalalari bu o'sha dovonda hududda qamchiq dovonida hozir boshlanyapti o'sha tirbandlikka yo'l transport hodisasini kamaytirish bo'yicha kerak bu undan tashqari quruq orqali mikroklimat yaratish tasamolyotda sepib qo'yasiz o'sha mikroklimat paydo bo'ladi mana shu ishlanmalarni qilish mana shu ishlanmalarga mana shu qanaqadir innovatsion yechimlarga ko'proq e'tibor beriladigan bo'lsa xavflar kamayadi yechimlar bor yechim emas yo'q qanaqadir xavotirli faqatgina ko'p ijtimoiy tarmoqlarda chiqyapti biz bo'lamiz nuqta sakkiz gradusga ko'tarilib nuqta vahima уже qo'rqin nima nima bo'ladi o'zi yo'q tagida yechimlar yo'q yoki qanaqadir suv tanqislik bo'ladi qamon bo'ldi uni nima qilish kerak unga aniq yechimlari bir o'zi uch yildan keyin o'zi mana u ong boshqacharoq bo'ladi tashqaridagi vaziyat boshqacha qishloq xo'jaligi anaqada sektorida biz juda yam ko'p ishlarimizni boshlashimiz kerak hozirdan boshlash kerak hozir sekin bunker tizim deyiladi o'zingiz mana konditsioner degani siz qonuniy ishga kevryapti bunker tizim qishloq ha. xo'jaligi ham shu kerak hozir shu kerak nethauslar quyosh nurni to'g'ridan to'g'ri to'r yordamida qishloq xo'jaligini yuritish vertikal qishloq xo'jaligini o'g'itlaridan voz hmm. kechish o'g'itlarn o'zi ham muammo bo'lyapti gollaniya o'tdiku mana o'g'itni ukraina rossiya fondi nima bo'ldi gollandiya o'g'it katta katta korporatsiya umuman bir gramm o'g'it bermasdan qishloq xo'jaligi vertikal ko'rinishda yuqoriga qarab ketyapti issiqxona yechim keyin bitta qo'shimcha qilaman mana siz aytayotgan usullaringiz ular katta miqyosda amalga oshirilishi kerak ya'ni hukumat tarafdan amalga oshirilishi kerak katta kompaniyalar tarafdan amalga oshirilishi kerak lekin o'zimizi tarafdan yana qo'shimcha qiladigan bo'lsak masalan fariz bilan odamlarga bitta narsani aytsangiz juda yam yaxshi sezishadi qurg'oqchilik kelayotganligini qaysidir statiyada kimdir aytganini o'qib qoldim yaqinda shu ikki ming elliginchi yilga borib odamlar bir birini masalan suv deb o'ldirishni ham boshlashi mumkin to'g'rimi bizda bizni mintaqada bu narsa boshlangan bizni mintaqani mintaliteti aholini kayfiyati yana ekologik suv bilan bog'liq masalalarga bo'lgan qarashlari qo'rquv qo'rquv xulosa chiqarishni tezroq shakllantirganda bizda hozir yo'qmi bo'ldi все bo'ldi yo'q hozir man hal qilish buni yechimlarini kutmasdan turib ham urushni boshlabo borish kayfiyati borda bu endi baribir inson kapitaliga pul tikilmasligini hmm. keltirib chiqaradi hmm. endi bu bu ha shunaqa endi lekin yechimlar bor baribir u avval o'rganilishi kerak u kutilishi kerak va hozirgi kayfiyati endi misol biz o'zimizni kapitalga qilganimiz bilan qo'shnilarda o'sha şey, muammo bor bo'lishi mumkinda ya'ni bu sekin asta o'sha şey, hukumatni qadamlaridagi masalalar harit har bitta o'sha chegaradagi şey, muammolarni ko'ra bilish endi chegaradaku ko'proq bo'ladi suv urushi hmm. şey. chegaradagi suv bilan bog'liq masalalarni chuqur o'rganishi strategilar strategik qarorlarga tezroq kelishi hozirgi vaziyatdan keyin uch oydan keyin nima bo'ladi olti oydan keyin nima bo'ladi nima qilishimiz kerak mana shu narsalarni sekin sekin agar yumshatadigan bo'lsa doimiy o'shalarga asosiy e'tibor beriladigan bo'lsa suv bilan bo'lgan suvga bo'lgan urushni o'zi e, kamayadi yana aytyapmanku yechimlar qilinsa <im> suv bilan bo'lgan urush suv urushi yuzaga kelmaydi agar yechimlar qilinmasa man aytdimku kalsiy bunda gaz bor ekan bunda energetik resurs bor ekan unda suv bor ekan bunda yo'l bor ekan kelishib almashirilsa vaqtida biz o'sha suv shakllanyapti o'sha suv yetadi o'n yildan keyin ham yetadi <im> yigirma chunki pomir tog'liklarida sakson yilga yetadigan muzlik turibdi iqlim <im> o'zgarishi isish tempi yuqori endi isish yuqori kechqurunlar endi yozda nol gradusdan yuqori harorat bo'ladi kechqurun nol gradusdan yuqori harorat tog'da yuqori tog'lar u yaxshi degani suv eriydi degani qor past bo'lsa yana erib turayotganda evet. yana kechqurun muzlab qoladi yana kamayish boshlanadi hozir shunaqa davrlarga kelgusida o'tamiz tog'larda ham isish yuqori bo'ladi o'zi mm -hmm. eng issiq tekislikka nisbatan hozir tog'da yuqori issiq ketyapti mm -hmm. o'tirsa suv yetarli faqat uni suvni taqsimlash masalasida hozir suv yetishmovchiligini ko'rayotganimiz taqsimotda muammo o'zi orol dengizini qurishida de ham mana shu taqsimotdagi muammoni yo'qligi orol dengizini quritgan mm -hmm. suv bilan bo'g'iba o'zani suvambor nechti sua sirdaryoni o'zida shu yetib borishigacha o'zida to'rtta besh milliard kub bittasi yigirma milliard kublik bittasi besh milliard orol dengizini umumiy hajmidan yarmiga teng suvambor bilan bo'g'ib qo'yganmizda qoy sirdaryoni o'zida ha u bo'g'ib qo'yganingizdan keyin ha u suv u конечно конечно shunga o'xshash masalalarni taqsimotda agar siz to'g'ri taqsimlaydigan bo'lsangiz unaqangi agar taqsimot bo'lmaydigan bo'lsa muammo bo'ladi urush suv urushi bo'ladi chunki siz o'zingizni hududingizda yashash uchun kurashasiz oxirigacha kurashasiz bitta suv ichib oling endi mani gaplarim qanaqadir an emas vahimali yo boshqa emas endi bu vahima qilib turib ham aytilishi kerakda bu chora tadbirlar ko'rish uchun to'g'ri agarda odamlarga shu hissiyot orqali yetkazmasangiz shu narsani sezishmaydi ya'ni mana biza texnologiyalar haqida gapiramiz suvni taqsimlash suvni qaytarish haqida texnologiyalar haqida gapiramiz odamlar buni qalbiga yaqin sezmaydida masalan a biz qiladigan emas suvi suvi bu qayta tiklanadigan resurs deb hisoblaydi hek man shunaqa deb o'ylaymanda ko'pchilik qadrini sezishmaydi keyin o'sha qilinadigan ishlarni boshqalar qilish kerak deb o'ylashadida aslida oddiy odamlar ya'ni bu mutaxassis bo'lmagan odamlar o'sha kerakli o'simliklarni ekmasa kerakli urf odatlarni singdirmasa o'ziga ya'ni anaqa isrof qilmaydigan urf odatlarni singdirmasa bo'lmasam o'sha texnologiyalarni ham effekti ya'ni natijasi yarimta bo'lib ketishi mumkinda shu ya'ni yaponiya osiyo yo'lbarsi singapur koreya inson kapitaliga pul tikish orqali o'z hmm. resursi yo'q ularda tabiiy resursi yo'q bilasizmi singapur kichkina shaharcha u toshkentga o'xshagan shahar ha uni yalpi ichki mahsuloti yillik to'rt yuz milliard aqsh dollari ha nimani inson kapitali ya'ni o'sha ongni tezroq har bitta xavfi bizga nisbatan kelgusini ko'ra bilish shakllanganligi o'zi mana shuni o'zi sekin asta siz xavf xatarlarga o'zingizni moslab borish uni xavf xatarlarni kamaytirishga bo'lgan chora tadbirlarni ko'rishga sizni yetaklaydi shunaqa narsalarni agar siz biz qilsa qiladigan bo'lsak bizda imkoniyat bor bizda suv o'sha suv tanqisligi deyilayotgan holatda ham yetti milliard hozirgi holatda ya'ni hozirgi endi ular resurs ham ko'radiku o'rganadi har xil modellar har xil usullarni hisobga usullar, olib usullar, turib chiqaradi agar siz hech narsa qilmasangiz man o'zi aytgan кал e, kelishuvlar agar doimiy bo'lmasa u ham o'sha narsani ya'ni kelishuvlarga ham imkoniyati borda ya'ni man deganim mana misol uchun afg'oniston bilan kelishish qiyin u butun dunyo hamjamiyati kelishmagan undoq bundoq deyiladiku misol man ko'p o'zim ishlab chiqarishda yurganman viloyatni rahbar bo'lib ishlaganman besh olti yil shunaqangi ko'p man xatlarni yozdi chizdilar bo'lganku o'n yettinchi yilda bizda bizdaro o'sha yozish bo'ldiku favqulodda vaziyatlar vazir boshqarmamizga tushgan xatlarni man ko'p yopardimda ya'ni o'sha yozuvchini insonni o'zi bilan ham kelishsangiz bo'ladida yo'li bor <mysim> misol uchun bu har xil yo'llarda man o'zim foydalanganman misol uchun osh <mysim> yedigan qo'ling o'ng qo'lmi derdim mana <mysim> shu bilan yeganmisan oshni derdimda misol <mysim> ha yeganman ha gapingda turasanmi ber qo'lingni turib gap <mysim> ya'ni og'zaki shartnomalar ham borku imkoniyati <mysim> bor yo'llari bor qanaqadir qarashlar bog'iq <mysim> bor ya'ni o'sha afg'onistonni toliblari o'zi ham misol uchun hamjamiyat bilan kelishmaydigan bo'lsa ham tez tez qarorlarni o'zgartirishga moyilligi kuchli bo'lsa ham yo'li bor yordam berishmasa boshqa hozir yechimni man o'zim o'zim ko'ryapgan to'g'ri aytiladi yordam bermaslikka agressiv kayfiyatda qirib yuborish kerak boshqa boshqa hmm. deydiganlar ham ko'pku hozir suv ooati yo'q suvdan foydalanadi ular trans chegaraviy daryolardan foydalanishadi kim sizni hududingizdan o'tyaptimi siz foydalanasiz u yil foydalanabdi endi foydalanishga qadam qo'yapti mumkin unga u sizga qarshilik qilasizmi qilmaysizmi muammoni ko'paytirasiz xolos u foydalan rivojlanish kerak u o'sha joyda yashil faqatgina endi u bilan hamkorlikda tushuntirish kerak unga san to'xta agarlab sug'orishni qilmagin san misol uchun sug'orib tomchilatib sug'orishni qo'ygan yopiq usulda misol uchun sug'orishni deb tushuntirsangiz yo o'zingiz yordam beradigan bo'lsangiz o'zingizga foyda bo'ladi sanga ham yaxshi bo'ladi qolganaga ham yaxshi sizga misol uhun ayayotgan bo'lsa agatlab sug'oradigan bo'lsa o'n kilometr kubni tortadigan bo'lsa siz aytayotgan texnologiyani qo'llaydigan bo'lsa uch kilometr kubni tortadi suvi yetti hmm, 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 kilometr kubni keyin yana qo'yib hmm, yuboradi hmm. buni ishlatish kerak xolos ha gapirmang hamma tillarda mana shu podkastni nima deydi tarjima qilib hammaga tarqatish imkoniyatimiz bo'lganda yaxshi bo'laredi kattakon <kod> rahmat vaqt okay. ajratib kelganingiz ke, ke, uchun sezib uh, turibman baribir hozir gapirmoqchi bo'lgan gapimizni suhbat qilmoqchi bo'lgan gapimiz oia hozir atmosferaga tz foiz qolib ketdi an sunniy bulutlar ah. suniy suni ta'sir yuqoridagi yeah, mm, yana yeah. yanasferadagi o'zgarishlar uh, <kipaittir> magnit bo'inlarcasota ko'paytirib ubor boshqa uni keyingi ha buni biza albatta sezib turibman iz sizni ham haligi masalan rustam akalarni ham hammani boshidan chaqirmoqchimiz chunki har safar mana o'tiramiz gaplashib o'tiramiz to'xta to'xta mana bundoq qilsa bo'ladi ha h hammani bitta bitta chaqirdik keyin hammani birdaniga chaqirish kerak ha hammani birdaniga chaqirishg chaqirish imkoniyati bu haqiqiy bahs bo'ladi juda zo'r hamma o'z sohasi bo'yicha hozir o'zim sezib turganim shu gaplashmoqchi bo'lgan narsamizni o'ttiz foizini tegishdi lekin masalan odamlarga ham nima deydi maqsad nima odamlar shu gapirgan gapimizni o'ziga olib olish kerak Uh, bu uchun uh, bo'lib bo'lib haligi uh, porsiy por, hazm qiladigan darajada berishimiz kerakda ularga o'shanga um, keyingi qiziq qiziq gaplarni keyingi podkastga qoldiradigan bo'lamiz shekilli shunga uh, bu safar ham vaqtingizni ajratib kelganingiz uchun yana bir marta kattakon rahmat sog' bo'linglar judayam super qiziq mavzular bo'ldi masalan podkastdan oldin ham podkastda ham hozir nga bizar anqayib o'tirdik chunki biza bilmagan narsalar bizani hayratda qoldirayotgan narsalar edi o'shanga uncha savol bergani ham qanaqadir imkoniyat ham intention ham anaqa endi ha man o'yladim endi baribir qanaqadir nima deydi odamni manda ko'p shunaqa bo'ladida man o'zim o'zimdagi bor potensialimni bera oldimmi qanaqadir baribir ishingizdan bo'ldi mana shu hozir man maksimal gapira olmadim shekilli deymanda o'zi shunaqa hissiyot bo bor manda shunaqa shakllangan birinchi chiqsa ko'rmayman deymanda o'zi zi man yaxshi gapirmaganman deyman keyin to'lqin bo'ladida e mana bu kelgandan keyin to'xtashni bir ko'raychi dedim keyin ishga kirib ketaman ha yo'q yaxshiz maksimal o'zimni nima deydi fikrlarimni fikrlarimnieroan man, <hãlye> <im Godzilla> man <im Paulo> de oldin yurardim o'ylardim ko'pchilikda ham bu narsa bor ya'ni o'zimizni miyamizdagi bor narsani chiqarish chiqaraman deymanu atrof muhitga rahmim keladi degan tushunchada de yurishadida ayniqsa ilmiy sfera qo'rquv <laughs> bor Aynen. yani man chiqarib yuborsam man nimagadir aralashib qoldim yo'q o'zingni fikringni to'g'ri bildirgin <laughs> chunki san ilmni odamisan ilmiy sferani odamisan san misol uchun o'zingni ma'lumotlaring asosida o'sha ziyoli qatlamsan san sandan kutishadi san sani kimdir obrazes qilib namuna qilib ko'rsatishadi o'zing sani orqangda shogirdlaring bo'layotgan bo'lishi mumkin boshqa chiqarish kerak shunda ham sani o'zingni ishing man boshida aytdimku o'sha qanaqadir ishlab chiqarishga o'zingni mahsulotlaringni joriy qilinishi uchun mana shu narsalar kerak bo'ladida shu shui manimcha shuni yo'lga va sizlardan man hozir xursand bo'layotganim endi man hozir havo haroratini oltmish daraja deydiganlar bilan kurashib ancha vaqtlarimni yo'qotib qo'ydimda endi man afsus afsuslanaman endi man hozir qochmoqchiman ulardan ancha endi mana man shuni qochishni sabablari ham aslida sizlar ijtimoiy i̇şte, tarmoqlarni ko'payishi işte, axborot ah, makoni kengayishi işte. ayniqsa oxirgi paytda uzgidrometda axborot ah, nimasiga ochiq siyosatni yuritayotgani uyalmayotgani bemalol borib o'sha joyda o'zi oldinlari yopiq bo'lgan hmm. hmm. va mana shu orqas sekin sekin aholini o'zi tushunchalari yetib borishi nima farqiga borishi bu faqat foydali va man o'zim o'ylayapman inson kapitali deyilyaptiku bizni sizni ana shunda hozirgi hissamiz juda ham katta podkastlarni umid qilamiz katta hissasiz shunaqa shunaqaligida umid qilamiz ho'p um, yana bir marta kattakon rahmat sog' bo'linglar bu sigma podkasti edi keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr uh, siz bilan esa yana keyingi marta albatta ko'rishamiz